Adamlar ne dedi? Adamlar kardeşim ne madır dedi? İskender adamlar ne dedi? Adamlar ne dedi? Ne dediyse hem İndi koşa manası aslında şimdi de doğru mu? Adamla yapırsa yapır olsun tipi var mı? Şimdi s*** kendim bu arada galiba. Ostrim havuzu bu arada. Köpçilik. Hani bir yuradı. 2 yıl, 3 yıl. Onam yok ki holam bana bir stoptu. Bu uylanıp gelişim gereği. Başın hiç düşünmeyken var. Hiç uylanıp hatunu kaldırıp kaytadı. Yok yok hiç kaçın düşünmeyken. Bilmeyken tanımayken odamla borup uylanış. Erge tegiş. Ben şu havuzu vardı. Lekin 30 katta hesablanadı. İşte 30 yaşta borup uylansayız. Demek uylanmayken. Degen sorular bu kalışı mümkün de. Uylanmaksız doğru mu? Ben şu büyüyle 30 yaşta. Evet uyla. 30 yaşta. Çok gapırıymış sizge bana. Uylanmayken şu yaşta. İçmeydik on, çekmeydik on, nişluğa toşuna bile. Topkan pulumuzu töyüge tıkışımız, bu kadar necalik doğru. Rusya'da ulanışları ne burada yakışır oldu bölüm. Dangalattım karoçum. İş miyim ki geniş, brontamızı otonamız kımagen bu işlerdi. Ular bu dvijeniyede... Asam yine bana ki. Ali baba vremini yapamız seriyozun. Yo yorgon gapirish. Vot ki judayam kerakli. Esmetim babu aga. Turguzib qo'ying. Salom deman baga. Otang seni nimanidir qo'llab-quvvatlamasligi mumkin. Bu uni pozitsiyasi, u ham bir odam. Otani missiyasi shu kuni, shu kechasi, shu paytda qilingan, всё. Baxs. И hayot bu baxs. Za svoyi idealy. Ya gotov dazhe umiret. Nima o'g'limni professiyasi nima? Men nima deb ko'chada degan. Men sizlarni e'tiboringizni mana bunga qaratmoqchiman. Mening qo'limda musofirlar uchun kerakli bo'lgan debitovoy karta Tinkoff Black. Karta chiroyli, 6 xil dizaynda mavjud. Nega musofirlar uchun? Bu karta oddiy emas. Bu karta sizning pulingizni tejaydi va siz uchun pul ishlaydi. O'zim ko'rgan kartadagi qulayliklar haqida aytib bermoqchiman. 15% gacha cashback 4 ta tanlangan yo'nalish bo'yicha va ushbu yo'nalishlarda har oyda o'zingiz tanlashingiz mumkin. Yillik hisobingizda qolgan puldan oyiga 3% dan qaytariladi. 30% gacha karta partnerlardan qilingan xaridlar uchun cashback qaytariladi. Eslatib o'taman, cashback hech qanaqa ballar uchun emas, haqiqiy rubl sifatida o'tadi. Eng muhimi, ushbu kartani opisaniyadagi ssilka bo'yicha ro'yxatdan o'tib, buyurtma bersangiz, karta xizmati siz uchun mutlaqo bepul. Tinkoff kartasidan boshqa bank kartalariga pul o'tkazish mutlaqo foizsiz. Naqd pulda esa xohlagan bankomatlaringizdan yechib olishingiz mumkin. Shuning uchun tezroq opisaniyadagi ssilka orqali kartani tezroq buyurtma bering. Bu kartani olish uchun hech qanday banka borish shart emas. Kuryer kartangizni uyingizga yoki siz ishlayotgan joyingizga bepul tarzda olib kelib beradi. Eng muhimi, sizning barcha hujjatlaringiz o'z joyida bo'lishi kerak. Patent, registratsiya va hokazo. Barcha cashback va chegirmalar Tinkoff Black kartasi orqali qilingan birinchi xariddan keyin ishga tushadi. Так что, do'stlar, imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Opisaniyada. Срочно, срочно. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Bugun mana Moskva shahrida top futbollar o'tirib qopti. Yaxshi ham turmadamiz. Hozir o'tirib podkast yana bir navbatdagi qismi. Sharif shu yerda. Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi. Assalomu alaykum. Yoqdimi? Moskva o'rmachilari, assalomu alaykum. Moskva yoqardi. Yomg'ir yomadi. Reperlarga salom edi, salom ublyudki. Yo, salom dedi. Skandar, yaxshimisiz? Sağlı. Hey yo, assalamu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doimgidagi Skandar, hurmatli aziz do'stlar kanalimga xush kelibsizlar. Hayotli, o'tkir. Bugun o'tkirdik edamiz. Biz yetkazdik. Hammaga assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Sizlar Uchebniy Center App kanalini kuzatyapsizlar. Sizlar bilan men Polat Futker. Abbos, yaxshimisiz? Sog'lar, kayfiyatlar. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Mamayev Abbos. Hozir Mamayev kanalini tomosha qilyapsiz. Chetilyapman. Salomlashing. Hammaga salom do'stlar. Xullas, bugungi mavzu podkast endi qanaqa mavzuda gaplashimiz o'ylaymanki video davomida odamlar ko'rib tushunib oladi. O'zimiz ham tushunib olamiz. Ha, sami qilamiz suhbat, dildan suhbatlashish, buni prosta kameraga shuni ham bosib yo'q qilamiz. Ha, eslatib o'tamiz, kechagi navod Mamayev skuldaligiga yubiley bo'ldi. Yubiley bo'ldimi sizlarda? Yo'q, yangi yilga prosta. Biznes uchrashuv. Ular yangi yilga qancha vaqt bor? Ну корпоратив, короче. Корпоратив. Hamma bo'lsa-kan tug'ilgan kuni bo'ldi deyapti-yu. Voy, mana shunday gap chiqarib yubordi. Bittasi she'r yodlab kelibdi, tabriklayman deb.
Şu fırsattan faydalanıp bana oturgan akalarga rahmet aytmoqchiman. Kecha korporativda kelib, podirshka qilib, konstab ratam shatta bo'ldi. Shu bilan bir qatorda operatorlarga Abdushir rahmat. Odamlar nima deydi? Odamlar har doim nimadir deydi, brat. Skandar, odamlar nima deydi? Kamera versiyasi, davay, mayli, sizlar eksklyuziv aytinglar. Odamlar nima deydi? Nima desa ham. Ya, endi qo'shiq ma'nosi aslida shunday-da, to'g'rimi? Odamlar gapirsa gapiraversin, tipo mana ishimni ko'rdi gapi endi. Napada bu shunday-da. Primerda shunday-da. Har doim gapiradi. Mana shu temaga men bitta samo balnoy, samo og'ir temalardan bittasini tashlamoqchiman. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? I asosan bu narsa hammasi oiladan boshlanadi. Навалась. Потому что страны нет, и нации, грубо говоря, как такого даже нет. Не оло парасы. Хамы насалы ойля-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 
чекип, потом через какое-то время успешно было кайтып келдиңиз. Икте кожада болдым дедиңиз-го? Кече алдан келген Шариф кандай, хозирги Шариф кандай? Я ощущения тоже разные. А что мы дали? Килим чихим, сгиб это савол. Насколько правильно плюшла плюги джунатыш? Шлеган плюйна хамасын тингме тинг джунат ворыш. Насколько это правильно? Я же ерда узы айты бетелде, көпчелик білмасы ген мумки. Консты Москвада шлеган сізе. Нечил шлеган сіз? 12-дан 10... Канака... 18-ды башы гэчэ. Канака шлеган сіз? 6-й. Kalyan, hamma narsa. Hamma ish qilib ko'rgansiz-a, to'g'rimi? Eng ko'p qo'ygan ishim kalyan. Oylik necha pul oylikka ishlagansiz taxminan? Eng kami bu где-то 24 ming rubl. Eng ko'pi kuniga 5 ming. Eng ko'pi salyus. Уже kuchaygan joyimiz, gostinitsa reisimda oldi. Вот, eng ko'pi kuniga 5 ming. Uyga hamma pulni jo'natib yuborish qanchalik to'g'ri? O'sha jo'natib yuborgan pul keyin boqadigan bo'lsa umringda investitsiya bo'lsa qanaqadir hayotga yetadigan. Naqadar zo'r, lekin bir taraf bor, bolalar keladi, ishlaydida, hamma pulini jo'natib yuborib, hamma pul uyni qurishga ketadi, uy qurilishiga. I to'yga pul yig'iladi-da, keldi, to'y o'tdi, endi nima qilasan? Yana Rossiyaga ketadi. Ani xotin qoldi, Rossiyaga ketdi bu yana. Bu yerda bironta mashaga uylanib olasiz. Yana siz xotin temasiga o'tmang. Shoshmang, bittasi Rustam aka. Fursatdan foydalanib, pavorotnikchani yoqib keyin qaytadi Lutyam aka. Aytib qo'yishim kerak, buni qalbimga taqqanman men. Krasavchik. Qani sizga? Yo'q, manda yo'q. Yurakda, brat. Yurakda. Aytmoqchi bo'lganim, masalan, men o'zim qanday qilganman? Men misol uchun oylikni teng yarmini uyda prem dagavor qilganmiz. Вот qanaqa oylik olsam, teng yarmini sizlarga jo'nataman. Qolgani o'zimmishim, qanday amallashim? Biz 30 ming topdimmi, 15 mingni beraman. Endi shu gapni ayta olmaydigan bolalar bo'ladi ota-onasiga. Ты можешь себе представить? Endi uni aytish uchun, по-моему, o'ziga ishonish kerak-da bola. Aql kerak. Maqsadi bo'lish kerak. Aytaylik, endi real narsa bola shaurmadan boshqa narsani xohlamasa. Shaurmadan boshqa narsani xohlamasa, uydagilar aytsa, misol uchun, "Davay, hammasini jo'natsam, yo'q, men yarmini jo'nataman" deb. U nima qiladi qolgan yarmi? Plan bo'lmasa, maqsadi bo'lmasa. Maqsad bo'lsa, o'qiyman desa, o'zgaraman, o'rganaman desa biror narsalarni, o'shanga sarflasa yarmini, orttirgan yarmini, yarmini uyga jo'natsa, mana bu normal. Ya, o'zini prinsipi uchun odam kurashish ham kerak-ku, aytish kerak-ku. Agar vabshe, agar uydagilari qo'yib bersa, bu yosh bola bo'lsa, ana o'qishga kira olmasdan ketganlar bor-ku. Men o'qishga kiraman deydi, yo'llar qolmaydi, oxiriga ketaman Rossiyaga deb ketadi. O'sha bola o'qishga kirib, ya'ni 1-4 yil uyga pul olib kelmaslikka tayyor edi-ku, to'g'rimi? Da. Ana shu bola iloji bo'lsa, vabshe 4 yil jo'natmasa-da, o'ziga sarflasa, ya'ni o'qisa, o'rgansa, nimanidir o'rgansa. Yo'q, bu yerda уже, знаешь, какая идеология включается, qanday fikr uyg'onadi? Взрослый аудитория тарафтан, ота-оналар, қарындош руғлар тарафтан, пул топса, ямой ойлы кіріп кетеді. Да. Типа, пулы йол, ямой ойлы кірмейді. Қолы пул көрса, кей қолыда лишний пул болса, типа, ямой ойлы кіріп кетеді. Чем, қанчалик? Чем, оласы ***ге кіріп кеткенде, ямой ойлы кіріп кеткенде, яғашы бар. Қанчалик? Енді, сауалды, қанчалик өзі
tipi to'g'ri qanchalik haqiqat bor shu gaplarida? Realni qanchalik ko'p biz o'zbeklarimiz qo'liga pul tushsa o'zini yo'qotib qo'yadi. Shunaqa savollar ham muhim. Men atrof muhitga men nimaga savol berdim? Men 20 yoshimdan beri o'sha ota-onamga berganim yo'q pulimni. Menga ota-onam narsani просто подарили 20 лет. Ishlagan pul etalon. O'ziniki. Men bilaman, shu Abbos ham какое-то время долго jo'natmagan o'yiga. Yurgan, o'qigan, bo'lgan. Dela ne tom? Qancha? Men 2 yil yoki 3 yil jo'natmagan. Sizcha, aka, sizda bo'lganmi shunaqa situatsiya? Menda men faqat o'zimcha yashaganman. Bek kelib, men o'qiganman. O'zimni qidirganman faqat. Savolda mana misol uchun sizlar ma'lum bir vaqt uyga pul jo'natmagansizlar. Da. Agar hozir uyga pul jo'natish zarurati bo'lsa, bu bitta o'sha odamni oyligini masalan 2 barobar ko'p qilib jo'nata olasizmi? 5 barobar. 5 barobar. 10 barobar. 10 barobar. 10 barobar bemalol. Rustam? Vay be, 10 barobar. Abbos. Sotib olaman. Aytmoqchi bo'lganim, получается, то есть, kallas bor bolaga bir 2-3 yil, 5 yil, 10 yil qo'yib bersang, 10 barobar qilib beradi. Yirtadi. Ya, yana bir faktor bor, qaranglar. Ota-onada ham gap katta. O'qimishli, tushunadigan bo'lsa, indamaydi. Tushunadi, то есть, telefon qilib qarg'amaydi, xorami qayerda yuribsan, sen iplos uyga pul jo'natmayapsan demaydi. То есть, tushunadigan. Bu faktor ham bor. Bor bolalar uydan gap eshitmasligi uchun pul jo'natadi. Возьмите, кулагын тинч булсын, типа. Типа подкупает свою свободу? Да. Узыны азатлыгыны вот пул билан. Ну, повезло вам. Повезло бизге. То, что бизден башка акамыз ё укамыз кандайдыр материалны ярдам кылган уйга. Что именно бизден келедиган финансовый мухтажлыгы булмаган, балки. И бу фактор хам роль ойнайды. Тасаввур кылыңлар, агар 7 сыны ойлада бакуучу булса, unga yubormasa iloji yo'q da, o'sha boquvchi bo'lsa. Mana shu yerda yana bir ostri mavzu bordi. Ko'pchilik mana berib yuradi, 2 yil, 3 yil, keyin onam yoki xolam menga bir qiz topdi, borib uylanib kelishim kerak dedi. Mana shuni hech kim tushunmagan. Hech qachon xotinni qoldirib qaytadi. Yo'q, yo'q, hech qachon tushunmayman, qanday tanimagan odam bilan bir umr yashash mumkin, hayot qilish mumkin. Prestaj. Bu yerda video связdan ko'rib gaplashdi, suratda ko'rdi qizni. Ki oradan bir 3 oldu. Oldingizda bu g'amda nima qilar deb. Qanaqa turibsiz ki g'ansiz deb. Ya mayli, hamma narsa bo'ldi, pulni qildingiz, sumkani oldingiz, ketyapsiz. Bir haftadan keyin tib borib tushasiz. Birinchi kun uchrashuvga chiqasiz. Ya birinchi kun. Tobaqilda kun choyxona jo'ralar. Endi qiz bilan birinchi uchrashuv, короче. Qiz birinchi o'rinda, brat. Tashkentskiy 200 ta. Birinchi o'rinda qiz. Bizning suvchimizda xotin. Ha. Birinchi kun uchrashuvga chiqdingiz. Siz suratda, videoda ko'rgan qiz kelyapti, bitta qo'li yo'qda. Yo, bu men nima uchun aytayapman buni? Shunaqa bo'lgan, mani oshnamda. Da, qiz chiroyli, yaxshi oilaning qizi, lekin sassiq. Yo. Endi men bilmay, shuning uchun ajrashib ketishdik-ku. Aka aytganmi nimani kiydi? Yo, shuning uchun ajrashdi. Yo, bu faktda. Balki boshqa joyga xidlagandi. Yo'q, bu faktda. Bo'lar ekan-da, shunaqa insonlar ham bo'lar ekan. Ну, shunaqa bo'lar ekan-da. Bir shuncha ajrashib ketishdi. Bir kun shunda nima qayta durishib qoldim. Shunaqa odam bo'lgan ekan. Uni ham hit chiqar ekan-da, rasa. Shuni ki, o'borib tasaytki archalik suvga, to'y ko'p suvga archa solib vannaga. Bo'ktirib qo'ydi. Tandir qilib kuydirib yoqvorish kerak ekan. Keyin suv sopdi, vannaga archalandi, shoxini sopdi, uchiga kir yotibdi. Keyin kelib, ya odam ustidan molli hidi ko'p kelar ekan. Shu molli hidi ketmasligi kechishligi uchun, короче, archalik suvga kir yotdigan. Keyin chiqqan archalik suvdan keyin kelib, hidab ko'rchi, nima endi hidi kelyapti. Hidab ko'rgan odam, hidab ko'rib, molli archaga bo'lab qo'ygan. Foydasi yo'qda baribir. Yo, mana shu mavzuga qanday qaraysizlar? Mana shu gap. Endi qaranglar-da. Agar sevgan bo'lsa, zamonaviy meditsina hozir narsaga qodir. Ну почему лечить qilish kerak edi? Ne, unda demayapman. Вообще-то bilmagan, tushunmagan, tanimagan odamga borib uylanish, erga tegish, mana shu mavzular. Olasiz. Semizga chaqasiz-ku, biroz chaqib-chaqib kelyapsiz, bitta iplos tushadi bilan. Vesti sam oxirida. Ya'ni самый последний, после него ничего не остаётся. Ну, yo, shuning uchun hayot bu nima deydi?
turmuş ortaq ataja. Hech nima bo'lish kerak, to'g'rimi? Uni hech nima kak minimum o'lguncha. Unga sal e'tiborliroq bo'lish kerak. Ano Mirshakar degan gapi bor-da, stand-up komikda. Aytadi, to'rt og'im ko'chada ko'rib qoldim dedi. Palonchi kun to'yim, boshlovchilik qilib berasanmi desa, bo'ldi gapi yo'q, uylanyapsanmi, tabriklayman. Qayta bo'ladi to'y desa, shetda. Kelin qaytdan desa, yo'q, hali kelin dedi. Unga kelin kim bo'lishidan to'yda boshlovchi kim bo'lishi muhimroqdi. Yana shu mavzuga yana bitta mavzu qo'shiladi. Topgan pulimizni to'yga tiqishimiz bu qanchalik to'g'ri? Nimaga aytaman? Bo'lma qaraydi. Ko'p guvohi bo'lganman. To'yga va men живой artist masalasida. Artistsiz, как бы men nima demoqchiman? Artistsiz. Ya, endi tak, tekshirligimizga qo'y. Men aytganimki, vot, какой og'ir положенияда bo'lsa ham, или даже kuchi yetmasa ham, qarish-paris qilib живой artist olib kelaman deydi. Хотя вот вот это музыкальное домашний кинотеатр либо колонка qo'yib aytsa nima farqi bor shuni? Ve o zaman ansambl var, arzon. Her bir şehirde ansambl bo'ladi, 100, 200, 300 dolarlar etrafında. Töyge çıkardık ama. Bunlar kımmat harajat soplamaydı da. Ya, saygılaşsın, saygılaşsın. Şurada açısı bo'ladi. Çünkü bari bir trik odam yaxshi kajatı beredi de. Ne. İyi, kımmat artistler, show business saygılar bu boy odamlar için de bilemez. Yani boy uzunca finans ve pazvalet kılıyor kişiler. Bu yüzden kılınca rastgele, eğer şu kakoyta bizneske, ile uydagi cihozlarga ishlatilsa ancha ko'p vaqtga foydasi tegadi. Rohatini ko'radi. Da, rohatini ko'radi. Vot to'ydan keyin shu hamma ublyudskiy narsa boshlanadi. Birinchisi nimalar qo'shnilardan bir balodan kelgan bo'lsa uni olib chiqib berish kerak. Eta vaqt ketadi. Hisob kitob, isrofgarchilik, qarz, qurz i opet qayerdan pul topish kerak degan savol yana ochiq qoladi. Shuning uchun to'y masalasini вообще mentalni o'zgartirish kerak. Yaxshi ham karantin keldi, yaqqos misol qilib keltirishimiz mumkin. Karantinda uylanganlar, вообще просто красавчиксилар. 30 kishilik, 30 kishi bilan. Hamma bor-ku, o'sha qani karantin yo'q paytda ham shunaqa bo'lsa, hamma tas uylab oldi. To'ychalarda qitlashadi-ku, вообще shunaqa bo'lishi kerak. Ular urushmasdan uylandi. Mana shu insonlar motivator bo'lib chiqish kerak, ku. Ular bosh bir-birini ko'rmasdan uylanib ketdi. Maskada bo'lgan. Maskasini taqib olib, как ты говоришь? Ana qilish. Demak, ular hali biznes coach bo'lsa bo'lar ekan. Men 30 kishi uylanganman. Qa bu qiyin. Lekin qila oldim men. Odamlar gapirardi. To'g'ri, lekin men o'zim ham xohlardim, чтобы men raza masalan uyimizda gapimni o'rni bor. Men nimadir desam, nimadir dedi deb eshitishadi meni gapimni-da, ahamiyat berishadi, eshitib ko'rishadi. 10 tadan bittasiga mayli deyishadi. Ey, to'yimda raza sport qilganman. Men, короче, 100 ta odam bo'lsa bo'ldi. Ortiqqa kerakmas, endi 100 ta iloji yo'q bo'ladi, chunki kollega 30 ta sinfdosh 10-15 ta, ko'chadagi o'rtoq 10-15 ta, qarindosh bor. Guruhimiz ko'p. Masalan, 100 ta deb rasa talashganman. Meni o'zimda ham bo'lmagan, iloji bo'lmagan. To'y sport qilib uydagilar bilan ne. Nechinchi yil uylangansiz? Mana yaqinda uylandim shu yil. Ularga ham qaratdi. Vot smotrida, brat. Men mana shu gapingizga qarayman, to shu uylanayotgan bola bor-ku. 10 против 100 kishi, 50 300 kishida. Qaytib turlardan borib ishlab, pul terib, kaltani yeb, prolomni olib kelib, ana shuncha odam karmit qilish kerak. Net bu naoborot 300 ta odam skinutsa qilib. Qiziq logika lekin, brat. Da, qay logika получается. Нет, уйе, логикасы изначально shunday bo'lgan. Shunday bo'lgan, ha. Konvertchaga olib kelib, endi hamma tashlashib to'y qilgan. Tashlashib to'y qilish kerak. No, da. Kelin-kuyov asal oyi degan narsa bor. Asal oyda ne to'lka bilan kechqurun yang'oq bilan asalni yeb bilan ertalab pishish. Endi boshqacha narsa. Asal asal oyi deganda işte kelin-kuyov vot birinchi hayot boshlandi. Там chet elga chiqib, dam olib kelib, ya'ni qolgan kishilar, to'yda qatnashgan kishilar mana shu oilani qandaydir baxtini ko'rish kerak. Ne to'lga turg'izib qo'ying, salom deman menga. Ne, u davom etish kerak. Ana shu 30 kishiga to'y qilsa, как раз asal oyiga zippilab borib keladi Dubaychaga.
Yani bizde şunaqa gap borku, birovni to'yini o'sha niya dingmi, sen ham qibirishing kerak. Ha, ha, shu narsa kakras bizni holatda ham ko'p bo'ldi. Mana dadam borgan ko'p joyga, hurmat qilib aytishgan, dadam ham borgan. O'shaning uchun dadamni o'ziga noqulay, shuncha borgan to'ylariga ularni aytmaslik. To'yiz hisob-kitob qolib ketgan. O'shaning uchun men hozir ko'proq Toshkentda yuribman, ko'p to'ylarga bormayapman, shu men bolam to'yi bo'lganda, o'rtoqlaringni aytaver, men hech kimnikiga bormaganman. Mashinalar qarindoshimiz deyman bo'ldi. Yo', no, uni ya'ni paketatsiya qilish, ya'ni hisoblashib olish boshqa kishilar bilan boshqa variant ham bor-ku. Faqat to'yda uchrashmaymiz-ku. Emini to'yga kelgan insonlar bilan gashtayda ham, oshiga ishda ham. Ne? Daram shuncha odam to'yga chaqiradiki, uncha odam gashtakka chaqirib bo'lmaydi. Yo', yo', paychiryodmi? Hatta biz chuchut ham. Demak, bir hafta choyxonada yashash kerak. Har oyda to'yganyapsiz-da. Lutsha to'y begitniroq. Ham 20 mingga tashlashadi o'sha odamlar keyin. Yana shunaqa mavzular bor. O'zimiznikilar o'zi Rossiyada to'y qilyapti. Bu nastolka. Просто ularni xotinni ni ko'rsa xala zaka uyda. Yo, O'zbekistonda to'y qilishga xotinni qo'ymaydi. Ota shalablari kelib yaqinda chiqib ketdi va xotin kelib janjal qilib. Qudda shunaqa. Aka qarang. Bular endi masalan, naborot qiz ham, bola ham Rossiyada ishlayotgan odamlar bo'lsa, Rossiyada uylanishlari naborot yaxshiroq deb o'ylayman. Polnoy согласен. Chim yaqa borib uylanib yana xotin tashlab ketib o'rgan yoki qani shu o'sha yerda qanaqadir ko'rgazmaga borib uylanib kelgandan ko'ra ular uchun uylanmayapti-ku, bular ikkita odam o'zi uchun uylanyapti. Nimaga ko'rgazmaga deb o'sha yerga qochib qildingiz? Chunki qarang, maytdi, uylanyapti-da bola. Qiz bola shu yerda yuribdi, qandaydir hayotini ko'ryapti. Birga yashashyapti. Hayoti shu yerda, ishi shu yerda. Birga yashashyapti-da. Ular nikoh qilgan, to'g'rimi? Ha, o't yashayapti. Endi bular bor to'y qilib kelish kerak-da shaqa. Shu narsadan ko'ra mashta o'zida qilib, masalan, o'rtoqlari shu yerda bo'lsa, o'rtoqlariga qilib berib, dalshi yashursin. Ko'ngliga tugunchaq qilib sop qo'ygan bo'lsa, borib qilib beradi kimgadir ba'zim. Tugunchaq. Ya, haqiqatan ham ko'rgazman. Nima qiladi hayotini qiyinlashtiribdi? No, yana bitta tarafi, yetta ketadigan 20 ming dollarga betta charski to'y qilsa bo'ladi. Chunki imkoniyat, har xil uslugalar. Lekin siz ham Tojikistonda uylangansiz-ku? Men Tojikistonda uylanganman-da. Nimaga bitta qilmagansiz? Mani babulam rahmatli ocham tirigida. Otamni onasi tirigida. Men o'sha ocham meni katta qilgan. Men borib kelinni shuni hovlisiga olib kelib, kelin shu onam. Endi babur morz qolgan odamlar. Aslida uni qayerda bo'lgan? Bu yerda, Rossiyadami yo'q? Yo'q, Tojikistonda bo'lgan, kattasi Tojikistonda. Xuddi o'sha mavzuda ketyaptilar, bular ko'zidan kirdilar-da. Ukalarimki bitta bo'ldi o'zi. Ha. Biz o'sha hammani xabar qildik. Yo'q, men demoqchi bo'lganim, hammada ham mas'ul sizga o'xshagan situatsiyasi bor odamlar ham bor-da. Ba'zilar o'ylayotgan. Qissadan qissa shuki, imkoniyati bo'lsa, препятствия, прям жёсткий препятствия bo'lsa, birinchi ochirda o'sha cheklov gaplashib ko'rib, tipa aldab bo'lsa ham kelinglar bu yerda, bo'lmaydigan bo'lsa. Ya'ni Ha, endi finansiya ham pozvolat qilganda, vazmojnosti bo'lganda. Endi misol uchun, agar realni borib qilib berishingizga zarurat bo'lmasa, ya'ni sizni boboyingiz, enangiz kutib turmagan bo'lsa, realni shu yerda qilsa ham bo'ladi. Agar yaqin 4-5 yil hayot aniq shu yerda bo'lsa, yaxshisi shu yerda qilib, masalan, o'zini hayotini yo'lini to'g'irlab olgani yaxshida. Chem 10 qadam orqaga tashlagan. Borib kelish qancha vaqt? Dabusim Kakraz Rustam aka o'z biletlar bilan shug'ullanadi. Nomerlarni ko'ryapsiz. Qancha o'zi? 40-45 50-larga tushadi. 2 kishi. Ha, 2 kishiga yo ko'proq. 70-80larda o'rtasi. Rublmi? 1000 rublmi? Qaynisini, tog'avachi. Endi bab yo'qlar. Endi ular bilan 500 ga tushadi. Moskvada eng yaqin jurez, u siz o'rtasida yetalashib boradi. Aslida Marakalaga agar yog'dan baqa, bag'dan avtobus aytsa ham jo'natib yuborasiz. Ha, bez problem, avtobusdan ham yuborib yuboraman. O'zbekistonga kelin bilan kuyov 1000 dollar rasxod qilib borib keladi, borib yetib to'y qiladi yana bir 10 mingga. Kстати, 1000 dollarga 1000 dollar yetmasligi mumkin. Uyusha chuchut qo'shsa, Sharmul Shayxga borib kelish mumkin. Samo prikolnisi bilasizmi? To'y kutasizlar, nima qilasizlar? Tap, tup, tap, bum. 5 sekund o'tib ketadi. Nima bo'ldi? Qilib, jahl qilib, hamma suki panoni. Anunga qara nima qilyapti deb baqirib. Anunda to'yimda. Hamma to'yda janjal bo'ladi, lekin qandaydir yetishmovchilik, ko'ngilchan g'ashib qo'yadigan narsa. Nimadir nida bo'lib qoladi bor-ku.
Nimadir ko'pchilikda ko'rganman, janjal chaqib qo'yadimi yo qarindoshlar orasida? Ha, siqilib qo'yish bo'ladi. Menda ham to'yimda bo'lgan shunaqa tema. Men turibman, o'zimda o'rtog'im darts. Bir payt lambada chan qo'yib qo'yibdi-ku. Lambada maytin suyim, lambada bosyapti. Ya, kayf, realni bolalar mazza qilib o'ynayapti. Men to'yim imminda format jihatdan zo'r bo'lgan, nimagaki boshida bir ikki kishi tabriklab qoldi-da. Shu bilan mikrofonni olib yashirdi-ku bola. Hali tabriklasham qanday? Ushbu kechamizning yorqin yulduzlari bo'lmasin. Sharif akamizni tabriklaymiz. Sharif akani tabriklaymiz. Ne qilib kelin ismi nima edi? Qilib anona. İki kişimi tabrikladı. Şu kadar müzika getirdi de. Padre tımmasta müzika getirdi. Ahir geçe. Vapşi tımmaya oynaştı. Bizde mekmanlar kegen, anu artist padroga, druziyalar kegen. Sahna geçki başlı açı gerek. Adam zatlarge mikrofon vermegen. Abi vitkımegen. Nimege? Tupa diske açı getken. Tupa keti yaptı. Svobodna formatta. Ha. Turibman lambada keti yaptı. Orada tıkadık o lambada da sokun işlerdi. Turibman diye oturup. Akmalga kariman. Nima qo'yibsan, nima aqlam qaramaydi menga, bosyapti rokda u kishim. Keyin nima tema bo'lyapti? Amakimning o'g'li har doim amakivachilar, akalar, amakilar to'yda xo'jayin bo'ladi. To'y seni to'ying, upravlyanchi. Sen kuyovliging betta eng, nu eng oxirgi chortsan sen. Oxirgi suraladigan. Ular gapi muhim. Sen betta uylanayotganing yurunda. В общем amakimda o'g'li bor, u ham katta amaki bo'lishga tayyorlanyapti, baqodi postda egallashga. Biz chiqib ketyapmiz, akam chiroyli bo'lgan. Chiroyli bo'lgan, zabotlivi bo'lib qolgan. Hamma narsani tekshirib, hamma narsani zabotitsa qiladigan bola. Kecha bo'lsam shunaqa yo'lib qoldi-ku. Ha, u rejimchada, avtomatcha yo'lib qoldi. Hamma narsaga xavotir oladigan rejimcha. Bir payt Jalol akam bilan chiqib ketyapmiz. Ikkita kelin, ikkita kuyovda biz ikki kishi birdan bir payt uylanganmiz. Akam bilan chiqib ketyapmiz. To'g'rida katta akam bilan o'sha nariga aka turibdi haligi, zabotlivi. O'sha turibdi. Ko'rdi, biz chiqib ketyapmiz. Kelin mashinasiga o'tirib uyga bordik. Shunday Jalol akam mashinasidan tushib ketdi-da o'zini kelini bilan. Biziki keldi, men bunday tushib shunday qilaman desam, boyaga zabotlivi akam bunday ushadi-ku. Kelin kutyapti. Eshikni ochishim kerak. Akam bunday ushadi menga qarab, "Sen nima akang indamay chiqib ketding?" Yor-yor sadosida chiqib ketdi. Voy bala. Men dedim, "Aka, mayli uylab olay dedim." O'z uylab olay kelaman dedim. Ertaga kelaman. А ся оё босты моменты бар-ку. Что это такое вообще? Объясните, пожалуйста. Я бар азыр. Кабилалардан қалган бали бо. Кабилалардан. Оло яғы уу. Ра, озапа яны қойба. Одын болар. Фодат үстіден күліш неме жоқ, но біз ата-аналарымыздан уақыт келсе тап тойлады шу фодат. Күліш мәз бұны просто түшінбеген. Да. В чём суть? Почему мне так делается? Ким биринчи аёл болса, оша ойлада главный болады. Типа доминировать будет. Да. Сизни ударыш колда болса, ачо аёлда. Вариант. Вариант. Кухонный максимум. Или калла койсаңыз. Да. Шунака болсаңызчы, яки сила пулда болсачы, пул бул урып орган аёк, аёкты резко алып качмасаңыз. Хаятта шунака адам болсаңызчы, аёгыңызды бироу басса болса, мындай карасаңыз узур сорасы. Либо сиз нече жашыңызда уйландыңыз? 30. 30 yoshda. Bu qanday nima deb o'ylaysiz? Kech, erta. Onlar nima dedi? Unaqa yoshda. Yo'q. Nasam deli, brat, xit bo'lib ketdim. Nimaga? Uylanish yoshimgacha. Odamlar nima dedi? Faqat gapiratdi. Tugadim, brat. Uylanguncha men o'zimni qarday his qildim, nabro. Ya'niki, men hali qizlar boshqa narsa bo'lib charchaganim yo'q. Menda bu taraflama Xudoga shukr hammasi zo'r. Uylanishga borganimda mendan sal katta odamlar bobolari o'tirganida. Bu ular reski berib yuborishdi, yaxshi. Men o'zimni o'zim uylantirdim aytgancha. Ya'ni o'zim haliga pataqaga kirib ketganman sovchilikka. Yaxshi, mana o'zim borganman sovchilikka. Yo, men oborudim prosta. Tushunishingiz uchun topsam tashiman videosini burchakka qo'yib qo'ysak zo'r bo'ladi. Realni o'sha kungi ko'rinishim dahshatli bo'lgan. Men borish niyatim ham yo'q edi. Ya'ni kirish niyatim yo'q edi. Ota-onamni vodiyga jo'natyapmanmi? Jo'natib yuborish yaxshi emasdi, olib borib ketdi, erkak bo'lib. Obordim. Endi ko'chada vodiyda vodiyliklar ko'chada odam qoldirmaydi hech qachon. Ha. Dadam shu narsani menga aytdi, men tushunmadim. Endi vodiy yuragimning bir qismida, endi tushunaman. Vodiy.
Vodi endi qalbimning bir qismida endi tushunaman, endi bilaman. Biz ko'chada odam qoldirmaymiz. O'shanda olib kirib ketishgan. No, gap unda emas. Uylangunimcha shunaqa ko'p savol berishgan. Qachon to'y, qachon uylanasiz? Sochingiz oqardi uje, qachon uylanasiz? Qaryapsiz, qachon uylanasiz? Kraska qilib olish kerakdi. Ha. Agar biz taraflarda shunaqa joyga sovchilikka borganingizda, olib kirib ketganda bilasiz nima qildirardi? Kuyovga utin yordam. Eshitganmi? Qo'y boltani beradi. Eshitdim. Qani kuyov dedi. Ki tutdi daraxti bor-ku. İp deb o'lib ketadi. Ha, benzin piloshtelda borsanchi. Man prosta smartman man prosta. Anaqa beradi. Darslarda o'tib yordiradi, короче. Anaqa Kapitan Amerika xodani yorvoradi-ku, bunaqasiga qo'li bilan. Men yorib berardim shunday. Ne, nasam de kirib ketdim, olib kirib ketishdi, yaqda dangal-dangal odamlar soqolim mana shunday o'sib ketgan, soqolim rosa xunuk o'sadi. Bunday o'sadi. Jingalak bo'lib, men bilan bitta vagonga chiqishga qo'rqib qolasiz. Üstünde sportifka, kepka, sportifka ham bilasizmi qanaqa? Yo, o'zi zo'r sportifka. Nu, eskicha stil bor-ku, Max Sport kepka. Ha, aytadi. Bunaqa sportifka. Mantanalar bo'lardi. Ha. Oversize-mi? Ha. Adidas ko'xsa? Ha. Eski Adidas. Eski. Ana bitta brend. Retro stil. Ha, o'sha stil sportifkadaman. Endi u qari ko'rsatdi-da, mana bu odamlar katta kishilarimni ko'rganda o'zini yoshidagi odamlar ko'radi-da, ular payt bo'ldi bo'lgan-ku. Ular payt bo'ldi. Kam dedi. Kirganda o'zi bizda ikkita to'y bo'lgan-ku srazu. Javob akamni ham 89-yil shu yil uylandi-da. Biz hammamiz o'zimiz saqlagan bolalarimizda. Yaxshi ishlardan deb. Ko'p bo'ldi. Bizniki qani rasa prikol qilib qo'yishadi. Biz kinolarimiz sovchilikka borganda, ha, yaxshi kino bizniki deb qo'yishadi. Lekin 30 ana hisoblanadi. Katta hisoblanadi. Shu 30 yoshda borib uylansangiz, nimaga uylanmagan degan savollar bo'lib qolishi mumkin-da. Ne, вот тут я могу добавить, Manukam 28 yoshda uylandi. Почти 29 ga подойти qilib. Uylandi, birodan keyin 29 ga kirdi. Вот я смотрю на него и смотрю на себя, но я считаю, что 29 30 yosh idealniy. Vaqti. Siz nechida uylandingiz, ham o'tkazan? Mana shu yoshda. Yana bir savoldi. Ko'pchilik aytadi. Sizning fikringiz. Qiz topolmayman dedi. Oldi zamon o'tirib turibdi. Uylanishga. Uylanishga. Yaxshi qiz topolmayman dedi. Endi savol berish kerak-da. Vot, siz qanday topgansiz? Shuni bir o'zingizni nimangiz bilan delitsa qiling. Men kelsiz delitsa qilasiz. Kim? Ma xotirim tushimda ko'rgan. Men qanday topganman? Ha. Men jamoamiz bo'lardi. Aha. Alfred degan bola. Men ishlardik. Teshacha bo'lardi, bilasizmi? Teshachamiz bo'lardi. Ana uni bilasizmi, tog'lardi. Tianshan tog'lari bor. Ha. Tianshan tog'larga borardik. O'sha yerlarda ishlardik Alfred bilan. Qish, sovuq, anaqa qalin narsalar kiyib qazirdik. Olma sizlardik. Shu olma sizlab xotirim topganman. Yana ishlayman dedim mana. Nom yaqirang Alfred. Mas bayroq va qaytsa. Iskandar, tushunizmi? Tianshan to'g'ri, Rossiyada ishlaydi. Teshachcha, yo'mo. Yo'q, qordi, qordi. Teshachani bunday o'rtasida anusi bo'ladi, teshikchasi bor. Orqasimda kirkalik tesha. Ha. Yo'q, narsam deb prosta internetda topganman. Qanday? Brat. Topishimiz qanchalik qiyinligi bizni o'zimiz ko'zimizda oldida va boshimizda, hayotimizda qanchalik ko'p razvrat o'tgani bilan barobar. Agar siz bu narsani, oppa demayt achom. Agar siz bu narsa uchun o'zingizni, masalan, bo'lganmi, bo'lgan, men o'zim odam bo'lib o'zgardim, uylanishga tayyorman desangiz, keyin boshqa odamni ko'rganingizda ham, o'sha odamni ko'zida, ya'ni nima bo'lgan taqdirda ham men sen bilan hayotimni quraman va senga o'zim bag'ishlayman degan odamni ko'rsangiz, ketaverasiz dalishi. O'tmishda nima bo'lgan, absolyutna qiziq emas. Biz san emasmiz, nima? Nu o'tmish uchun sudit qiladigan odamlar bizga sal noto'g'ri-da, biz o'zimiz har birtamizni o'zimizni kashagimiz bor o'tmishdagi. Masalan, bizni ham qaraydigan bo'lsa, nu bizda ham ko'p minuschalarimiz, aybchalarimiz ko'p. Lekin shunga qaramasdan bizga ham ketadi ko'p. Minus gunohlar bez minus odam bo'lmasa kerak. Shular aytadi, hammasi opit же. Что плохого в минусе? Hammasi opit определённый. Topish deganda endi bilmadim, o'sha narsada biz agar o'zimizni
yurganimiz, mana bu hayotimizda bo'lgan narsalarni o'tkazib yorsak, ya'ni o'zimiz bo'ldi. O'tgan narsa o'tib ketdi. Abnulik qilish. Ha, o'zimiz abnavleniya bo'lib, yangilanib izlasak, odamlarga ishona olamiz. Iskandar, sizning fikringizni eshitaylik. Mana siz realmiz-da, mana uylanmoqchisiz, to'g'rimi? Ha, shu yil o'sha 30. Ha, vot, uyla, vot, 30 kirib. Chu, gapiring sizga mana. Uylanmagan shu yoshga. Ne, во-первых, men уже 17 yoshimdan, уже 17. Ne qoldirmishim? 18 ga o'tdim. Armiya o'qish, o'qishdan keyin ishlash, ishlashdan keyin reformatsiya izg'idim. Lokatsiya almashtirdim. Uy qurdim. Уже всё определённо, nima deydi? Daraxt ekdingizmi? Zazelilsa. Да, почти. Кстати, qo'shnaligi lesdan o'g'irlab uyga olib kelib qo'ydim. Ya'ni qonoq deydi-ku, qonoq. Qonoq уже paydo bo'ldi. Уже всё. База бор. Да, немножко сходились. Да. Немножко уже успокоился. Узим босып. Ну, тем более недавно случай был, да? А-а-а. Все, на, задумался, пиздец как. Баня, айтем, ну, юдагларым гейм, айтем, бугун, кстати, айтем, лагаблаштым, чтима, да? Все, айям амэйтэ, намёк, янгел келді, уже все. Стопилар дедизмэ? Нет, айям айтэ, типа, давай, либо сан, либо біз. А, топамыз. Да. Чуть-чуть-чуть вақт берин дедым, плюс вот уже янгел, инді уйланышым керей. Демак, сіз активный поисдасыз? Да, хозыр. Aktivni post. Yozinglar, yozinglar. Nomeringizni. Ozod bo'linglar, kasimchalaringiz. Artizda turib qo'y. O'zlar aytishgandir. Подождите, подождите. Qizlar ham hozir vopros tug'iladi, ko'rgan qizlardaki, qanaqa xarakteri nimasi, что тебе важно в девушке? Bokira, bir muslima. Yo'q, vopros есть без шуток. Endi seriozli mavzular hali bo'lyapti. Tushunib turibman. Men hozir erta chiqib zaksga ketmayman. Qanday biladim? Ne, вообще. Yo'q, qanaq qiz bo'lganda siz oila qurardingiz-da? Mana siz nima uchun shuncha masalan uchratgan odamlaringizda ko'rmadingiz? Nima yetishmadi ularda? Shuni ayting. Ko'rgan odamlaringizda qanaqa xarakterda kutdingiz? Qanaqa bir ula aytib bersa. Yo, xarakteri qanday edi? Qanday edi? Seriozmi? Ne? Нет, значит, качал, кайсы, с кем бы я не общался. У меня изначально максат бумага, уйланыш, или кандидор, ойла хуруш. Я не был к этому готов. Тайор бумага я был. Да, хозрам, лекин, сразу, уйланыш максаты, да сразу габляш мяс, одам на таныш керек. Я, туре, туре, там. Бумухун. Бір, изначально, вот, целым максат югоды. Икки, все-таки, ман, oila masalasiga bo'lib jiddiy qarayman. I oila bugundan keyin uylanish eta adno. Ha, uni o'zingiz bilan birga olib oilani sadirjat qilish, oila qurish. Qurish va uni davom ettirish juda ham ответственный момент. Yo, человеческие качества ham важны-ku, kim bilan oila qilish. Shu haqida so'radik. Не, так как у меня хандедор лиги йог, ну понятно. Искра на кутепске. Да, искра и, ну понятно там, чмейдигон, чикмейдигон, не шлюха точно, блядь. Хорошие качества, ладно. Да, общительные. Оли маломотли, что замонави. Оли маломотли, чмейдигон, чикмейдигон. Бой? Бойы? А, не имеет значения. Баланд болмаса болды. Яни, фарқы жоқ, қанақа национальности, фақат өздік болса болды. Да, да, да. Өзіміз екіден деп болды дейді. Үйдегілер топ беріш темасы бар ку. Бұя мана құташылған да. Өзбекчасыға қорқынышлық құташылған да. Бұя нормальный жой бар. Да. Мысал үшін айталық, сіз пастен іш білен бүгін адамсыз. Тарамағансыз қызларға, гаплашмағансыз өзіңіз. Qanaqa bo'ladi? Vaqt keldi, endi uylanishingiz kerak. Uydagilar sizga variantlar topadi. Mana gaplash, ko'r, ko'nglini ol. To есть, normal oilalarda bu shunday qilinadi, normal chiroyli qilinadi. Ya'ni kim rasm beradi, mana shu shunaqa oila, shetta-shetta o'qiydi, gaplash qiziq. O'zing tanish bor, gaplash, o'zing rozi qil. To есть, u ular to'ylari bo'lguncha 3-4 oy o'tib ketishi mumkin. Bir-birini ancha-muncha tanib olishi ham mumkin-da.
Bazı odamlarda şunday. Abu Vayt tak şu, bazı da odamın özüge kop ketse yam, şunday boladı ki, uylanış niyatıda boladı ki, anu, hamanı idealizir bitkiladı da. Ha. İdeallaştıradı. Bazı da menimce, şunçaki, koray, doğru kesek, kılamız deyip durup anu otonası vergen variant kemde yorak karı boladı ki, anu şu karaganda yakşırak boladı da o şey. Sen namazdır yokmasa haytadı. O'zi topsa ota-onasiga o'zing topding endi davay deydi-da. Ota-onasi topsa borib ko'radi, yo'q, menga bo'lmadi, menga to'g'ri kelmadi. Uchi shunaqa degani yaxshiroq, chem yaxshi ko'rmasdan ertaga ну, mazza qilmasdan yashaganidan ko'ra. Bu yoqda ham как o'ziga yarasha plus taraflari bor ota-onani top berishin. Ular ham oilasiga qarab qizini o'ldiydi. Shu gapni qanchalik qo'shilasizlar? Ровно. Ты об этом поймешь, наверное, знаешь? Нет, это я, знаешь, ханде... лет через 10 после совместного жития. Я, майло, хорошо. Да? Ханде, это хлеб? Важно, нет. Мне кажется. Важно? Я знаю, что это важно. Харели. Ну, майло, ну, сля... Шу габлерин, блин, боша. Нет, мы говорим, исходя из своих. Хорошо. Вот, кызы, отасы... Ойласыны бокуш чун, гирейн сотки. Он oylası üçün ideal ne atiyet silinir? Gireyin sotka. Da, gireyin. Oylasını bakıyor. Oylası bilmeyen bakı. Da, dükkanı işte bilmeyen. Kim kurdularım? Valla, tak. Çimada da gireyin, opium bunusu ki hemen kettim sotkanı. Bu, bu tuzmaz. Da, da, bu tuzmaz dedim istedi ha. Ya. Yeah. Oylası üçün, kan diye düşünün son? İdeal mi? Ya zatrudnayı sotvetit. Ma, как бы. Ha. Ну, yani... Lekin хорошо. Хорошую тему ты поднял, конечно. Смотри. Да. Ну, Валя. А это деятельность отца, мне кажется, очень большую роль играет. Бита... Тут больше влияние отца и родительские травмы, какие травмы оставляли у детей, ха, у ребёнка. Mana shu tarafi ochiladi. Да. Брат, сіз мана хозир защиту айтыпсыз, реально шунақа жой бор. Bu odamlarga niva bidu, ya'ni xafa qilish uchun emas. Bunaqa odamlardan qochish ham eng to'g'ri yo'l emas. Yeah. Qanaqadir odam bo'lsa, chindan yaxshi ko'rsa, qandaydir harakat qilib ko'rsa bo'ladi. Ya'ni qanaqa oila? Otasi ichadigan, onasini uradigan, yeah, travmachani bergan oila bo'ladi shunaqa. Qizga travma yegan. Uni masalan, o'shani kelib turib uyga kelib, "Dada, men shunga uylanaman" desa, "Ano alkashni qizimi?" deydi. Shuni aytganda, masalan, realni bu narsa qanday o'sha qizda aks etadi. O'sha qizda o'zida anusi bo'ladi baribir. Ichidan singan ozgina haligi psixologicheski qattiq zarba bo'lgan bo'ladi yoshligida. Bu narsaga ota-ona bizni harakat qiladi himoya qilishga bu narsadan. Nimagaki, "Bolam, ну, sen o'zing tayyormisan, yo'qmi?" Qachon kimdir kelsa aytsa dangal ota-onasiga, "Dada, dadasi ichadi bilaman, lekin o'zi yaxshi qiz, ha ko'p qiynalgan, lekin kallasini yig'ib olgan. Kallasini yiqqan, uyda ko'rganlaridan to'g'ri xulosa chiqargan, psixologik qiynalgan bo'lsa ham men bunisini chidashga, ya'ni o'zim bilan hayot topib ketishga tayyorman desa, va o'sha bola realni o'zini bolalarini onasi shunaqa hayotdan chiqqaniga tayyor bo'lsa, bu normalni holat. No, keyin yana oilasiga qarab deganda, ona general bo'lgan oilalar bor. Bu muhim, bu muhim, nimagaki ona general bo'lgan oilada ona положительный bo'lib turib general bo'lgan holat bor. Ya'ni ota просто, ну, erinchoqlik qilgan qaytadir, qaytadir gaz yetishmagan. Ona panyatkasi joyda просто general tashit qilgan oilani. Bu yerda ham qizga ozgina ta'siri bo'ladi. Agar siz o'zingiz masalan joski mujichok bo'lsangiz, bunaqa xotin sizga вообще plus bo'ladi. Lapashang bo'lsa, bu o'sha oilaning qizi ham asta-sekin bo'lishi mumkin. Просто odamlar har doim har xil bo'lishi mumkin, shu o'sha onasidaqa bo'ladi qiz. Onasidaqa bo'ladi. Agar ano general ona вообще tomi ketgan ona bo'lsa, u yerga kelin bo'lib tushsa qiz, uu brat. Ano kelinga hayot bermay, bolani qizg'onib, qaynata, deydi xotin ham. Qaynatani gapi bir tin bo'lib, o'sha yomon. Niyat, любой odamni, har bir odam исправленияга алгаку, nima deydi? Haqqi bor. Haqqi bor. Ha. Ну, всё-таки bizlar odam bizlar. И xolasi или там ambasi или тоже самое там adasi или ayasini qilgan gunohiga farzand hech qachon javob berilmaydi. Xolasi ota-onani biz tanlamaymiz. Yo, siz qizi bilasiz, ota-onasi demoqchi. Shu qiz ham, boshqasi ham ota-onani biz tanlamaymiz. Men shunday hisoblayman. Bu bilasizmi? Короче, agar bola uylanayotgan bola o'ziga cho'tki uvering bola bo'lsa, bosa urish kerak. U haqiqatan ota-onasini maslahati bilan, ya'ni kim
oylaga o'ylamagan oila haqida, vobshe xayoliga kelmagan, ishini qilib yurgan, Rossiyada ishlab pulni jo'natgan, quruq unaqa bola bo'ladigan bo'lsa, uning qarorgani yaxshi ota-onasini gapiga. Menimcha. Manga o'xshagan pis bolalar bo'lsa, shu qo'y yo'g'adam. Ha? Bulli bo'yni. Odamlar nima deydi? Individ har bir situatsiyaga individualni podxod qilish kerak deb o'ylayman. Endi bir xil bo'lmaydi, haqiqatan. Odamlarning pokoleniyasi bor-ku, har bitta roditelskiy pokoleniya o'zini abidalariga, o'zini tam travmalariga, o'zini krivoy xarakteriga kamgina gavnitso qo'shib, o'zini balasiga beradi. И у нарса бор-ку 35 из поколения да, это генетически. Да, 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 однозначно, это научная доказанная штука, то что если родительская сторона да какую-то часть курсатылмага ёки битворлик кылган или там берилген травма берилген болса, 35-40дан кийин таасир кылат, да? Көтөрөт полностью. И бир кыл адамлар бар, яшайды, билмейди бу нарса кайдан келет. Чудролайбы? То есть ёшликде булган или каталадан психологический өзгөрүшлөр. Да, каталадан калган нерселер 35-40га келгенден кийин шундай насит кылады. Мен азыр адамды көп ясыман. Түшүнмөйдү да, что откуда это всё. Мен азыр тупат адамды көп ясыман. Адамдар нима дейди, ашуулар кырт менин хакымды. Мен на самом деле мунчал эмес. Харакат, мисалан, жашыйман. Hayot davomida o'zim qo'yayotgan oilamda qilayotgan politikalarimni o'zimda o'sha ashula bo'yicha sudit qilishga harakat qilaman. Lekin а какие у тебя отношения с отцом? С отцом hozir zo'r. Qarangchi. Раньше мы просто, ну, suhbatga mavzu topolmasdik. Ya'ni просто mavzu topolmasdik unchalik. Была какая-то непонятная неловкость, да? И всё. Менда hech qanaqa даже xafachilik ham bo'lmaganda. Biz bir-birimizni, ну, Xudoga shukr, baribir bola shunaqa bo'lar ekanki, qandaydir dadasi bilan obshi tema topolmay yurar ekan. Asobiyni ota tarafdan ozgina problema bo'lgan bo'lsa, ya'ni qanaqadir tushunmagan, poddershka qilmagan bo'lsa, undan ham battar. Endi unaqa narsa yo'q, Xudoga shukr. Ну, ito, men dadam bilan o'zimiz bir gaplashgan edik shu haqida. Qachon bir-birimizni tushundik? Qachonki ota bilan munosabat bu pul. А, подождите, реализация, масштаб, sen nimaga erishganing? Ya'ni ota sen nimagadir erishmaguningcha seni kutadi, qaraydi, qarab turadi, xavotir oladi, o'sha xavotir bilinadi, o'sha menimcha gaplashib ketishga xalaqit beradi. Вот в этом вопросе, да, ма кайфую от его позиции. Он вообще красавчик в этом позиции. Бунака позиция, да? Вот с него есть очень много научиться. Ты скажи, братан, на эту тему пару слов. Ota bilan munosabat qani? Ota hamma ku, hamma narsa ku. Un bilan agar hamma narsani to'g'ri qilib olmasangiz, hech buyog'i yo'q uji. Ha, dalchisi yo'q. Вот, siz hozir bu narsani yoyib gapirmayapsiz. Menda shu yo'q, endi haqida jiddiy anu paydo bo'ldi. Panimaniya paydo bo'ldi, tushuncha. Men bir Toshkentda O'tkir bilan gaplashdim. Men o'zimni vaziyatimni analiz qildim. Men birikta ukalar bilan gaplashdim shu mavzuda. Biz otalarimizni ideal qilamizda, tasavvurimizda, ular bizni heroylarimizda, ideal qilamizda, i ularni qaysidir hayotda qilgan noto'g'ri ishi uchun biz ularni yakib yomon ko'rib yuramiz. Ey, mana shuni qilmagan, mana shu ajdaniyamizni opravdovat qilmagan uchun. Ha. Bizda ajdaniyamiz bizning problemamiz. Ular ham bizga o'xshagan odam. Mana biz ularning roliga kelyapmiz sekin-sekin va biz ham shunaqa ular bizning yoshimizda bo'lganda, bizning yoshimizda bo'lgan va ota bo'lgan va hayotini davom ettirgan. Qo'ldan kelgancha. Mana biz o'sha joyga kelyapmiz. Men hali ham o'ylayman, qaytadir kattalar bor. Zima blizka, brat. Men hozir ham o'ylayman, qaytadir походу katta odamlar bor. Lekin men o'sha ota bo'layapman. O'z shunda men ertaga kasak qiladigan bo'lsam 4 karra o'tadi. Masalan, men ertaga katta masalan farzandim bo'lganda men ham qanaqadir ota bo'laman. Amin. Men qanaqa ota bo'laman. Shunda tushunasiz-da, misol uchun o'zi tezis qiladigan bo'lsak, ota bilan munosabatni o'sha joyga qo'ymaguncha, ya'ni otang seni nimanidir qo'llab-quvvatlamasligi mumkin, bu uni pozitsiyasi, u ham bir odam, haqqi bor qo'llab-quvvatlamaslikka. Sen o'zingni ishingni qil, lekin sen otangni tushun. Nimaga u yaxshi ko'rmaydi? Nimaga shuni qo'llab-quvvatlamaydi? Uslobni u politikaga boshqacha qarashi mumkin, sen boshqacha qarashing mumkin. Bu narsada eng yaxshi yo'li shunchaki gaplashmaslik. Gaplashishga millionta yaxshi temalar bor. Endi bitta gapni aytsa bo'ladi.
Otanın misyası şu konu, şu kicası, şu bayta kılınga, vse. Yana bir narsa da. Pravilne reşenye, pravilne vreme, pravilne... Yana bir narsa, uşa narsanı vaxtı da düşünüş. Vaxtı da düşünüş. Okilad onu. Da, vaxtı okilad disti. Qiyna okilad. Şunlaki qiyna okilad. Lekin? Eğer düşünüm, düşünmeye, saprativlatsa kısa. Düşünmezlik üçün, nema yok, sebepçi buluş mümkün. Dünya kurma geldi. Dünya degen de miravazirin. Dünya karaş. En çok sapratülatsa buluşu mümkün onanın prizması. Agar yesle bu iş çiriz prizmu nenavisti materi smatret na eto vse. Onanı aytıp yamulaşıp tam nama kılışı. Yani ona bolaga kandı ota haqida informatsiya berişi mümkün. Конечно. Очень даже. Это очень важно. Для чего, братан? Шунчаки, масалан, шу боллар, хозир көпчилик, масалан, ростан сезатда ота-онасига болган qandaydir anusi bor, sovuqligi bor. Nimagaki? Mana men bilmaydi, shular qildim, hamma aytibdi, ota-onalarga yomon ko'rsatyapsan. Bolaga ota-onani yomon ko'rsatyapsan. Aslida prosta realni bu oddiy faktitski gap, ota-onamiz o'z davrida yashashni bilgan. Ya'ni o'zini davrida tirikchilik dvijeniyalarini bilgan. Biz hozir yoshlar o'zimiz davrimizdagi dvijeniyalarni bilamiz. Masalan, sizlar uchalinglar, masalan, qilgan ish, men qilgan ish, birontamiz ota-onamiz qilmagan bu ishlarni. Ular bu dvijeniyada asabini maniki. Ota bilan ikkalasam olim ma'lumotli sedagan. Lekin в любом случае ota-onada накопленный опыт бор hayotda. Bor. U opitni olish kerak. Ya'ni to'g'ri o'zingizni ishlaysiz, lekin ularni opitini olishingiz kerak. Dinozavrlar davridan qolgan haqiqatlar o'zgarmaydi. O'zgarmagan. Hayot qonunlari bor, o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. O'sha narsani olish kerak lekin. Olish kerak. İ qolgan temada sen SMMC bo'lsang, ular seni tushunmayotgan bo'lsa, borib urushib, janjal qilib yig'lash kerak emas. Ha, tushuntirmayam. Umuman tushuntirmayam. Epla. Maktabga majburlab jo'natyaptim, borda vaqt o'rtirib epla. Birdaniga ota-onasi tushunib qo'yib, poddershka qilib qo'yadigan u tilla qoshiq bilan tug'ilish kerak og'izda. Ha, bo'lam reper bo'lganda sizga. Bunaqa bo'lmaydi. O'yinlarda aytilmagan to'g'ri reper bo'lgan. Bolam reper bo'lib ketsin, amin. Kishati sizda bo'lganmi shunaqa? Qo'ya yig'ishtirish reper deydi. Hozir men shuni bir eslab ko'ray, qanday bo'lgan. Bitta razgovor bo'lgan, qanday ito u ham joski qo'pol bo'lmaganda, bu narsa 2009 boshlanib, 2012-yil tvyordo уже professionalnikga o'tib, ya'ni studiyani уже любительmasiz, professionalsiz. Ha, yakibi. Da. Уже studiyalarga borib zapis qilish boshlanganda uydagilar aytgan, orqama ketdim, men instrument sotib olishni boshlayapman. To есть mikrofon, kolonki, bu arzon narsalar emas, 30 ming o'sha payt 60 ming, 80 minglik narsalar bo'lgan. I ular ko'ryapti-da, aytayapti, "Bolam, pul sarflayapsan shunga. Bu senga hobbimi? Yo, hayotingmi? Tirikchiligingmi?" Men aytayapman, "Men bu meni hayotim", deyapman. Men yoshman, maksimalistman, men aytayapman, "Menga yoqadi shu, bu meni hayotim, bu qarochi men buni zo'r qilaman", deyapman. Tasavvur qilaman 2009-yildagi. Uydagilar 12, 12. Uydagilar mayli, deyapti. Mayli, dvijeniyani qilaver, ko'ramiz, deyapti. Bu ham vajinda, ota-ona bunaqa narsaga mayli deyish. Ya'ni men ishga borib kelyapman. Men ishga borib kelib, yarim pulimni beryapman. Boshqa oqimga ketgan yo'q. Ya'ni yarim pulimni beryapman, shunday davom etyapti. 15-yil men ishni yig'ishtirib qo'yib, qaytib kelib studiya ochyapman Gulistonda. Studiya ochib o'tiribman. O'sha payt qandaydir suhbat bo'lgan, dadam savol bergan, "O'g'lim, bo'pti. Nima o'g'limning professiyasi nima? Men nima deyman ko'chada?" degan. O'sha ashlabni ham aytganman, kulgili eshitilsa kerak, deyishganda o'g'lim reper deydi. I men aytganman, "To'xtang, bo'lmasam siz indamang, o'g'lim musikalni prodyuser deng" dedim. "Yoki indamang, o'zi vaqt keladi ko'rasiz." Ya'ni men har doim illyuziya qilganman, shu menda pul ko'p. Qandaydir o'xshagan, qandaydir har doim o'sha pulni amallab olib kirganman uyiga. To есть boshqa variant qilgan, men tushunaman. Uyinga sendan pul olib kirish zarurati bormi? Sen tushuntirma orzularing borligini. Pulni ham top, orzuingni ham ushab qol. Shunday qilib 18-19-20-yillar kelganda dadam keldilarda, dadam ripxoz qilganlar. Ripxozdan keldilarda, "Dalada seni eshituvchilaring bor ekan, men jonimga tegishdi konstant dadasizmisiz" dedi. O'shanda men aytdim, "Dada, o'g'ling nima ish qiladi?" desa, "O'g'limni tanisan" deb aytaverasiz dedim. To'g'ri, vaqt o'tdi, "O'g'limni tanisan, o'g'lim konstant reper degani" deb aytasiz dedim. Shundan beri mahallada misol uchun dadamlar gaplashadigan magazinchiklar bo'ladi-ku, narda там tudim-sudim dvijeniya hangama bo'ladigan. U yerga chiqsalar televizorcha, televizorchada qaytadir qachondir men chiqqan bo'laman. Kichkina absurd jenichalar bo'ladi. Bu уже bemalol.
Прикинь, внутренний его отца состояние. Конечно, как да. Как он кайфует. Мазах ладно ли кому-то фон. Мен білмадым барып, дадам бақшыр болышы мұхолагандыр. Изначально там оқышка тоқшы. Лекен бор шынақ отоналар, оғылы өзіні орзусы қоп кетады. Бұл масалан, бақшыр болонбай. Шынысы мазда, шыны... менде болмаган шынақ. Йо, ха, шыны өзіні оғылыға қылышты қоқылы айтты. Мысал бақшыр, а лекен о, пианино бүші болмақшы. Мысал айт япанды. Ең қиыны ошы. Да, мана шыны арсы жүда қиын. Мана ойлайман ки, баншерді қоз бақ отоналар көреді қонды. Öz ilerde, orzu ilerde, öz ilerde, farzand ilerde. Ama o şirin şey, şu narsanın sifarmını yırtkıl işte öyle hemen ki. E, gerek yemez. Bile, her birinin sonu özünü... Zaman bile, kadar bakadan zaman bile. O kaç onlardır tam, o kompütürçe, informatike bulaman, sohası da uç çekirecek. Koy, koy, bilem, ne kıl, o uç bana tanışım borza, o da bana gökirgin de. Yani, şunun için, yani ben deyim, zaman bile, kadar bakadan buluş gerek. Jilaniye bile imkoniyatımı sahbadatlısın. İyi bana kuple bu biznes sohası diyeyim. Pülünü tikken de iyi bor da kareyim. Bu bor oylele ne kusum oto ona oğlu malumot yok. O diye oyladan oğlu gapredi o narsanı daha tasavvur kıl olmuyor. Ha. O fantaziyası yetmiydi şu sebepten o yetmiydi. O oğlu biletse ne hoç ne maakada oğlu ganışı ek koy ne koy dedi. Da. Давай, да, да, чисто подсознательно блокируем и считаем. Вот за свои идеалы я готов даже умереть деген гап бар. О харакат кылыш керек. Истинно качан кеп чыгат? Бахста. Бахс. Бахс. И hayat бу бахс. Ошондой деп. Ну курашында. Yani ki ota-onay siz tushunmasa harakat qilish kerak, ko'rsatib berishga-da, to'g'rimi? Ya'ni mana misol uchun boshqa hech qanaqa yo'q. Bu ne vushir, ya'ni ziyon keltirmasdan. Mana bir narsa aytayman, men pastda 1 yil uydagilarni ishontirib kelganman, men oyligimni o'sha koreyslarni qo'llashganman, bitta qilib olib ketaman deb. Pul yo'q. Variant, variant. Da, 1 yil aka. Da, aldash ham joyi bor. $100 oyligim. 12 oy ishlayman, shu $10,000 olib borib mashina olmoqchiman. Turibdi. $100 12 oy. Jentlar bularni agar ketganda desa. Yo, endi $5,000 $100 1 yilga qanday o'lmoq ketdi. Noto'g'ri. 5000 ham 12 oy. Ne, ну, в любом случае, agar shuni olib siz sira Alibaba'dan savdo qilib bo'yicha professional matematikada $0 qo'yib chiqdi shekilli. Yo, qay to'xtang. Adashib ketdi. Vaqtmaymi? Endi gapiru deb. To'xtang, o'zi gapiga to'g'ri kelib qoldi tema. Adashib. Xullas o'sha shunaqa yurganmanda. Ishontirdingiz. Ishontirdim. Xullas shunaqa bo'ladi. Lekin harakat qilganman shu o'sha turda ularga ko'rsatish uchun-da. O'zingiz ham bilasiz, noldan qanaqa chiqib, qanaqa minuslarga kirib, magazinlarga. Stadiya da hezimda. Birinchi Abbos ko'rganimda biznes Nordda edi. Ugalokcha bor edi. Davay, joy berdi. Amerika siz oldi. Davay, davay deb. Ha, lekin karantin bo'lib yopildi-da. Ata bu ketar. Ya yaxshi. Ya karantin. Hamma glavni bunda bilasizmi nima bor? Harakat bor. Realda bu bu juda muhim hayotda. I harakatdan ham adaptatsiya qilgani. Izlachali buni xayolida ham bo'lmagan deb o'ylayman. Mana shu shkola qilish karantin juda ham katta возможность berdi, imkoniyat berdi. Bir karantin bo'ldi aka, Rustam akadan qarz olib qoldim, arenda puliga. Tovarlar endi ichkarida olib chiqib ketish mumkin emas. Liba pulni to'la, liba pulni to'lab olib chiqib ketyapti. To'lagani pul yo'q. Потому что tovarlar sotilmayapti. Уже kvartira kelyapti, 35 ming berish kerak. Unga ham pul yo'q-da. Mana уже Nastirna o'ldi, men dedim, eski ishimga qaytib ketaman shekilli. Men boshqa qaytganman, qaytib bu yoqqa kelmayman. Vaqtga qarab tur. Oradan 2 oy o'tadi, qaytib kelasan. Yo'q deganman. Уже o'sha narsa bo'lyapti-da. Joydan ko'p o'tdimi? Ha, 6 oy bormasin. Ha. Yo'y emas ku sotuvda. Keyin nima qilishni bilmayman. Pishkon qarochi bozorga bordim, rinikka. Bordim, o'sha yerda karantin hamma yo'q yopilgan, просто ichkaridan turib ishlashyapti. Shuna kirsam, shustirilar. Ha, kirdimda tanishimda maskani, haligi sherdi rasmi bor, maska. Shat taxtimda Instagramda 3200 ta obunachim bor, qarochi. Shat chiqdimda storiesga, qarochi do'stlar, hammaga salom. Alibaba vremeni yopamiz, потому что karantin уже ochilganda men sizlarga yangi tovarlarni ko'rsataman. Bitta o'chirdim, uyga bordim. Hozir Denisni oldiga, boshlig'imni oldiga boraman, qarochi uzr so'rab, ishimga qaytaman dedim-da. Shunaqa bo'ldi-da, потому что kvartirani olib qo'yaman deyapti. Bu yerda Rustam akaga pul berish kerak. Rustam aka ham olib qo'yaman deyapti bu narsani. Yo'q, Rustam aka to'g'ri tushunish kerak-da, chunki o'zini ham aviakassasi yopiq. Uni ham napriga tiqilyapti. Unga 50 mingdan to'lash kerak-da bir oy.
И плюс маники 35 000 да панитен. 85 000 төлемейди, енді мен нима қилиш билмамды. Үйге келдім, мына Instagram-ға шини кірсем 99 плюс SMS тұрыпты. Карантинда. Окей, маска. Окей, қанша? 100 000 маска қанша? Қанша? Уже каллаға тең урдыю. Я на самом деле Искандар аға тоғры айтыпты да, мен онақа дәрежеде умный бола, бизнесмен бола ёки вақтида оқыған бола басман да, ке просто хамасы попути опыт арқалы келетін нәрселер. Ана рахмат. Яғни Anonu koruştu bilish kerak da anonu ma signallardi. Ha, signal. Sizam AliExpress'ga kirib ship bilan maskachalar zakasiz. Ya, AliExpress bilan o'qqa qaytib shu yerda o'zidan dang dang. O'rtaga qaytib borib telefonimni qo'yib, bir narsalar qilib, shofyor bilan ushlab, yur bugun kechga muncha beraman deb, uni ham qo'yib ketdim. Chiqib ketdim sharoitdan. Seriozno. Yo, yolg'on gapirish, vot juda ham kerakli narsa. Ayniqsa xotin. Yesada babuaga. Да. Во благо, да. Во благо себя любимого. Любой yolg'on kimdirga ziyon, sizga foyda. Yo'lda shunisi bilan u go'zal. Yo, shunday, no, hayot shunday, nima qilasiz? Скажи, пожалуйста, qanday situatsiyalarda вообще yolg'on aytib bo'lmaydigan darajada popadati bo'lgansiz bo'lganmi shunday? Я ма вот ма пример расскажу какой. А? Это уже, короче, алдабам, yolg'onam, hech nima qilib bo'lmaydi, да? Ochiq qilib chiqib ketish kerak. Вот браво, вот браво. Дослушай. Вот он ему 17-й этаж, да? Ма, короче, лифтке крепма. Шуне босеман 1-й этажга тушеп, лифт тушепти типа да. Nimadir bo'ldi, qorin damlab turibdi, да? Dangalattım короче. Lift qalb chetida bus so'zlar qardan shuna bo'ladi, bor, ochiladi keyin. Odamlar kiradi. 8 dan 7 da to'xtadi lift. Voy bala. Kim u jabr dedi? Xo'p, bravo, uzr aytishga. Ti de serse biyene bir özü 40'a çıkıp durup da kak buddu. Yana bir tas da yorba. 5 batı krosu gendi. Sikin lifti işi koçuldu. Kampır çay bu ne. Kuruştan tohtardı de. Pristav, manı litsomu pristav. Hatta al deyse yalonga burası. Te bunan makı buladı. Uzu te prosto papal spali içinim. Sen daha çıkıp ki çıkıp içi gira deysin. Yo, mana bitta sizga savol beraman-da. Moshina haydaysiz-ku? Dangalatib o'z hidlab ketasizmi yo'qmi? Ya o'ynacham o'z sigar chekaman. Bundaqa holat aytaymi qayerda bo'ladi? Men Minskga ko'p boraman. Kim moshinada yursa bilan turaman, nima yotganligi haqida. Minskda ketishimda 147-chi postga yetishdan oldin qayerda ferma bor, tam vanish bilan. Всегда с кем-то вот odamlarga ketadigan bo'lsam, zarani aytaman. Да вы не подумали, блядь. Mayda ferma bor, deb sekin ochib qo'yaman spetsialni. Там такой фаниш, блядь, пиздец нахуй. Odamlar qanday yashaydi, men bilmayman. Sizga prikritiya bo'ladimi o'zi jon? Да. То возможно, открыто окошко дейдіке. Возможность бо. Яхшылыкка ишлайди дейин. Ха, у ҳама вақт фаблага ишлайди. Ошта yolg'on gapirish, odam xat qilish hozir qandaydir kim uchun ish bo'lib qolgan, kim uchun hali prosta shuning uchun yolg'on gapirmasangiz sizni aldaydiganini bilmaysiz. Shuning uchun ko'p yolg'on gapirib qani sinash kerak. Qaysi paytda ushlaydi, qaysi paytda ushlamaydi. Shuni bilaman. Internetda hozir qaysi kas shunaqa tema. Kas bo'lib qolgan-ku. Qanaqa? Biznes o'yin bo'lishni xohlaysizmi? Biznes ochishni xohlaysizmi deb boshlaydi-ku. Men sizga pulsiz biznes qilishni o'rgataman deb boshladi. Chilonzorga borasiz, 15 minut turasiz. Ikkita aka kelsa, 5 ga borasiz. Mana ertaga biznes dahodin ko'rasiz deb. Yola dilek. Ya people business da bu la people business bula. O'g'illar da bu. Pul tikmiz o'g'illar iskimigini deb. Mana kuni ko'rsatdik Instagramda qaysi bolajonni, Lulichanni biznes qilish o'rgatdi. Mashinani qanday qilib ochishni.
Bir kalın. Kontentten boru bir alanıma gelenip gidiyordu. Bana en açınarlısı, Uzbek YouTube'un uçasız. 2-3'te Talkov kanalından, 2-3'te bir tane normal müzikadan başka hiç deme yok. Ya, научный контент yetişmeydi bizde. Научный mi? Bor. Научный hazır bor. Техноплов. Просто bitti narsa bor da, sizler bir yerde izleyicilerim. Sizler ki yüzdedeki narsa çıkarttı. Yani bayağı ki biz poiske yanımızda bir tane sahip tükün ama video YouTube'da bu videonu ben koymadım ben. Hala ki emçek görmeyenler degen video 1 milyon 300 bin marta görürken. O şey narsalar yüzdeki çıkıp durattı. Sizler kırgende şunlar sıra azıb. Yılmak kuru varıp sizlerden ne kadar çıkıp getirdiler. Kongil kalıp. Nasıl diyeyim? Yaş kontent var. Onlar pastı. Yani onlar da Tomaş abi ne kem. Hala ki emçek görmeyenler de kırıp basıp kuradıkları koprak. Manyaklar. Aylanıp o şey rekomendasyonu yuradı. Yani yani palancı pustancını soktu. Palancı tam bir narsa dedi. Palancı ne vasıya kuşunu kalırken. Yes, setim saklasin. Setim saklasin. Çernuhu всегда хорошо халы. И Россия'da ya много Çernuhu'yu много. Не, наоборот. Вот. Научный контент, да, топлес, потом... Бэджину это задам, вот. И не сикасы. Мана топлес-то мы сол ола деген бұл. Браво полушарий интроверта. Вот классный канал. История. Кюэрти. Біз қазу ұзу адам бұл нәрсеге қарап кіріп келеміз. Топлес-то өзіям қазу Ташкенде ижат қылады. Мысалы, Ташкенде Хурмао деген офис бар. Армега өптедің мысалы мобилизацияға. Вот Хурмао-да вообще bu hamma o'zbek youtubechilarga meni hurmatim yaxshi, men o'sha sifatli kontent qiladiganlarga o'zingizni masalan o'rtoqlar itak живут xurmo tarafda, o'shalarda production taraflarida bor bollar kunduzi degan bola bor. Ho'da. Kunduzi. U ham shu Texnoplov hammasini bitta komandasi. Ha, Texnoplov, Kunduzi, Techrazam, bular hammasi Techrazam chesta ingliz tili haqida qiladi. Misol uchun ingliz tilini o'rganish haqida. Kunduzi hamma narsa haqida qiladi. O'sha toplisti o'zbekchasi. Ya'ni depressiya nimadan kelib chiqadi? Boshlaydi, naushnikdan hammasini ochib beradi. Dopamin nima? Misol uchun hammasini podrobni ochib beradigan masalan, kunduzi bor. Hozir bizni bu vaziyatda решение наоборот o'shalarni просто yuqoriroq ko'tarish kerak, ya'ni ko'rish, izlash ko'proq. Aytingda hozir qarab kanallar, kanallarni aytib o'tdingda. Naushnikda вот как раз-таки kunduzi izlanish kanali bu kunduzi, depressiya, subjektiv, dead inside, subjektiv bu o'sha ko'proq sotsial ijtimoiy mavzular. Subjektivlar o'sha pastamas ularga keladi. Yana kinolar haqida bor misol uchun, susam bil, kinolar haqida. Keyin texnologiyalar haqida, Technoplov, texnologiyalar haqida. Keyin yana prodyuser bolaning otini nima deydi, Technoplov aka? Technoplovnikimi? Da. O'sha bosh roldagimi? Otabekmi? Sa'dulla. Ano glavni bolami chi? Sa'dulla bilaman. Yuzi rassказывает, a. O'sha narsani bilmayman, prodyuser bola. Yo, uni bilmayman, yo'q shekilli. Men reklama olganda chiqqanda juda ham grammatni bo'ldi. A, это команда их. Их менеджер. Их менеджер. Да, menejmentlari shunaqa ishlashi mumkin, chunki bolalarda o'zi ham grammatni kontent qilyapti, shunaqa komanda qilib qo'ygan, skorey всего там менеджмент тоже очень. Хорошо, тогда endi mana shu nimalardan kelib chiqib, qanaqa kanallar biz auditoriyaga ne xotaydi? Qanaqa kanallar yetmaydimi bizga? Hozir boya aytganimdek, краткий пересказ книг, ya'ni kitoblarda retsenziyasi. Ya'ni biznikiga hozir O'zbekiston ko'proq eshitish orqali kirishimiz osonda odamlarni manusiga. Audio knigaga. Miyasiga, audio knigaga. Ne, audio knigaga emas, birorta kitobni o'qib, buni tahlil qilib berish ham bitta narsa. Tahlil, retsenziya yaxshiroq. Da? Masalan, 15 minutlik aytib berish kitob haqida, nima yo'l haqida yozilganda. Shu narsa yetishmaydi. Pravoy polushariy introverti. Bu ham kayf qilmaganlar. Bo'lakcha mavzu, juda katta chuqur mavzu. Bir-bir o'qib tugata olmaysiz-da o'sha label.com'ni yana bitta nimasi bor, o'zining отдельный production'i bor, Istoriya na noch. Ano armiyam bola, Karl Lysy. Там Чабдарм, Чебатков ещё. И ещё третий за камерой, он не виден, но втроём, короче, Istoriya na noch. Каддафи, сам Бен Ладен. Путин, про немцев, про евреев. Я не Харбор. Харбор, те мана троем сидят, обсуждают на перед сном, да, история на ночь. Пижама чела, да, вот такой домашний уют. А, бля, это смотрел, я это смотрел. Такой классный контент. Енгель вот этот. Да, да. Енгель хазм колынат. Бу, хозыр, бізді автор ечмепті, да? То есть смелые авторлар ечмепті. Хозыр ютубымыз бомбуш. Автор, ну чё, начитынный будешь, я вам сам, прежде времени такой...
историян чумейдиган бор, начитанный автор одамлар бору, но они не хотят на камеру говорить. Не хотят сниматься, не хотят. Бажара, бижер-бижер купочки. Ну да. Тут, масалан, оша Label.com'daki 3-4 bollar da oladigan bo'lsa, ular hasli MMA'lar da ham boradi, adashmasam. Ha. Hasli MMA keyin anaqa bilan ham chiqadi. Chebada. Da, standarter o'zi endi Chebadagi bollar ularda eng ana qora obrazlarida. Lekin moshnida tak kontent sifatida oladigan bo'lsa. Takoy. Moshni. Chernuxa emasdi, da. O'zi standarter ancha anuda. Aqlli inson bo'lish kerakda. Stand-upper bu anu emas, nima? Ha, kiyibsan degan qiziqchi emasda, u stand-upper. Sam po sebe hammasi kallasi bor bo'lar. Во-первых, ular anundan o'tgan. То есть kameraga o'rgangan. Через призму stand-upa o'ziga xarizmani yig'ib olgan. Zrichilskiy simpatiyalardan bo'lar ishgan. Ular tarix haqida gapirib berishi oson ketadi. Bizda unaqalar ko'p. Qachon bu narsa o'zgaradi? Qachon, masalan, midingni odamlar bor-ku? Misol uchun o'sha xuddi o'sha Mirshakar, Jamshidxon, yana boshqa qanaqadir stand-upper, pivets, har xil odamlar yig'ilib, kimdir shunaqa programmaga ularni yig'sa. Ya'ni u nachitinni mayli kameradan sal qo'rqsa, chaqirsin, boshqa gap. Bir bora o'zini auditoriyasini olib kelib unga qilsa. Ha. Shunaqa. Bu sohada podkastlar bo'lyapti hozir. Konkretni istoriya emas, lekin подробный такой чхур подкастлар бор. Подкаст это опять же чья-то интерпретация. Чьё-то мнение, в котором что-то утрировано, что-то убавлено, что-то личное. Еще, что-то личное. Что-то личное, да. Когда говорим про научное, про факты, да, про исторические какие-то моменты. Хотя история тоже переписана несколько раз. Хозяйт молчидам, история хакада гапрышка коркасызам. Да, переписана. Мен учун зор тарах боганы Россияда окыган адам учун башкача болады, да? Да. Мен айтсам, сол учун, мен хозыр өзіміз китаплардан окыдыган болсам, сларды Россияларын тахта боган, Амир Тимур шун чун кірмаган. Тайнлы хиштимасы болмаган. Агар Россияларын тахтадан мас озгина гыши боганда, біз бос боган болады. Целый асыры темасы маша, вот такой отрывок язылгай, и все. Не, вот допустим, Ходри хақыда. На самом деле, бұрастар ма, яна, нема ячмейді. Другая история деген канал бар, көргам сал. Жизнь солдата за один день. Солдатны бір күнлік умры. Македония армиясыдагы солдатны бір күнлік умры. Амир Тимур армиясыдагы солдатны бір күнлік умры. Бір күнлік фараонны хайоты. Бір күнлік палончыны хайоты. История Рима за 10-30 минут. Да, я смотрел это. Мазах көрасыз, да? Оша нәрсаны. Мәселен, оша ерде мен көргенімді, халыгече, өзімізді Өзбекстан тарихы деп берішкен, да бізге зерекарлы қылып 10 ел өтішкен, да, мысал үшін. Мен қаршылығым жоқ күйе, просто бана бұл формат слишком осонрақ қабыл болған, да, чем 10 ел тарихтан көрі. Золотой век ислама деген видео бар. Да. Көрсейіз, анымды. Машаллах. Я, бу как раз таки халыгы инстаграмда душу Аллаху честь никому деген умас ислам. Золотой век ислама десеңіз, халыгы дингемас. Халыгы 11-нчы асырлар, 10, 11, 13-нчы асырларгача болган, айнан оша біздің Мавароннахр нахры тарафымызда, яғни біз тарафларда болган ишлар. Қанчалы хама нәрседе продвинутый болып, хама нәрседе алдым болғаны хақыда. Да, медицина тотмамен. Медицина, наука. Но, білішке арзиды, көрішке арзиды. Бұны көрсатып ерадыған контент мейкер, яғни, анаша күшкені вақт ішіде, 15 минутлы видео ішіде, көрсатып ерсе, жүді зор боларды, да? Енді историяны біз... Міне кәжетсе, Өзбекистан қатта пұл влажы қылып, Амур Тимур хақыда, Ибн Сино хақыда, Алхоразми хақыда, не еді? Ана как Марвелдан болушады ку? Пласкан? Троялар, как троя қылып болушады. Оталар сөзден ендігіне воз кештік, ака. Брат, на самом деле... Воз кештік оталар кусулы. Йоқ азыр, Худага шүкір. Худага шүкір. Худага шүкір дейді бұлай. Өзі, на самом деле, бұз йонан болушы мүмкін. Нема га? Агар, масалан, Өзбекистан қатта пұл ажыратып қылынса, бұн арсы ялтыратылар. Ялтырау Не, сіз оқыр... Ма, нұмы үші айт еппан бұны арсаны? Яқында бір... Яқында бас, үш бір ел бөлі. Кино көрдім, ученик Ависенна. Көрген мүсіз? Ха. Ха? Ха. Визуалы переделі өлі нұманы. Как будто... Ибн Сино, демек... Табиб... Табиб нұма дейді ладыд. Бөмеганы, оны
Шогурты, Европадан келген шогурты, уну как Ибн Сина окуйт. Кто платит, тот и будет себя этот. Хар бир киши өзү үчүн өзүн алып кетти. Переделывали, да? Битти кино менен историяны переделывали. Но Ибн Сина ошо пайтта хаммасын динге каршы жаман инсан сыфатында кабыл алганлар көрүшөт. Кескен да, операция. Он очень-очень опасный, нема деген сам преступник да нам. Куполурок кабыл кылынган. Дин сохасында. Да, да. Дин шундай распространяет деген, что халкам шундай кысобланган. Бу бечоры подполны яшырып. Не, хозыр. Кинода өзү кылмаган да, уну ошо Европадан келген шогурт кылган операцияны. Түшүнүпсүңбү? Троянын ям американский версиясы бар. Не, вообще да, айтканда. Раз, лекин муну ойлодуган болсок, бизди Большинство катламдагы жоошларыбыз тарыхты ни хрена билмейди. Ama Temur ki gençlerinin solu bilmeydi. Şimdi ulaga tarih kandı. Mırza oğlu bekimliğini bilmeydi. Vapros bilmeydi maz. Biz nima sebepten uladan oturup alıp tribut kılıyoruz. Bilmeyi sandı. Uladan sonra önce kandı organga ola tarihi. En yana şöyle bir diktaval. Ozu biz yana şöyle. Ne şöyle diktaval kılıyor. Lişçi de şahsı ama. Da слушайте просто. Mana буквально 2 недели назад borup kurdum maktablarda kirip gaplaşıp. Kışlağı maktabını kurdum. Rayonu maktabını kurdum. İyi kanaka pişitlen. Kaki yiyin. Ders kandı buladı. Uçta balanı sınıfka kamagan. Bitti malmaçı çıkıp. Konspekçasını olup. Diktaval kılıp da bolu yazı yaptı. Nümedir yazı yaptı bolu. Nima o'zgartirganini tushunmaydi ham. Keyingi darsda doskaga yozib beradi, ko'chiradi. Любой informatsiyani bizlar harakat qiladi. Через yozuv, через diktovka yetkazishga. Men siz preparatorlar o'zi bilan gaplashing. O'zi bilan gaplashing. Mana shu narsani tushunib yetdimki, shu bolalarga ta'lim berishdan oldin nadir sanchal preparatorlarim parapotdi. Hozir siz aytgan temani o'ylab xayol bo'ldi-da. Masalan aytaylik, Mirzo Ulug'bekni ana qilishmoqchi, tushuntirib bermoqchi. Mana bolalar o'tiribdi, bir klass bolalar o'tiribdi. 30 ta bola. Ha, 30 ta bola o'tiribdi. Introvert ham bor uning ichida, unisi ham bor, bunisi ham bor. Mayli nechtaligi buni, buni amallasa bo'ladi. Nechtaligi mayli, bunga hali nima son haqida gapirmaymiz, bu slishkim uzoqdagi masalada. Introvert, ekstrovertlar. 30 ta bola o'tiribdi. Biz aytdik, shu Mirzo Ulug'bek o'sha yilda yo'q, o'sha yulduzlar xaritasini chizgan. Yulduzlar xaritasini chizgan. Nima bilan chizgan? O'sha narsani ko'rsat. Qanday qilib chizgan? Qanday qilib o'sha yil chizgan? O'sha narsaga, masalan, bolani yaqinlashtir boshqa bir darsingda u ham o'shalar, masalan, bahs yo'qda, ulardan o'ziga bahs yo'q. Ularni o'sha qilgan ishiga yaqinlashsin. Ya'ni bolaga informatsiya beryapti. Amir Temur, masalan, Zahiriddin Muhammad Bobur ketganda Qobilni bosib olgan, ketgan Hindistonni bosib olgan, shu sohalarda professional bo'lgan. Siz yana hozir buni ko'chacha tilda aytibsiz. Buni adabiylashtirib, qiynab, uzunroq so'zlarni qo'shib, ko'proq yozish uchun. Ma'lumot diktovat qilish kerak. Prosta ma'lumotni berib ketyapti-da bolaga. Ma'lumotni prosta berib ketyapti. Bola shu ma'lumotni olib turib, keyin aslida tarixning maqsadi nima? Tarixini bilib, inson o'sha tarixidan hali motivatsiya olib Ya'ni kim bizni bobolar qilgan, biz ham qilamiz degan motivatsiya olishi uchun. Lekin ana bola ko'rdi, Mirzo Ulug'bek yulduzlar sanaganini bildi. Bu bola ham motivatsiya oldi. Keyin nima qildi? Osmondan qaraydi yulduzlarga, oynasida ne qarasa hamma joy bulut, yulduzlar yo'q. Na mikroskop bor u markda. Bular kak informatsiya darsi ismiga tushib ketdi mana shu. Informatsiyadan sizga dars berishda kompyuteringiz yo'q. Kesinlikle o'tiribsiz dog'i. Liba maktabga berilgan kompyuterlar bular yopib qo'yiladi bu yangi. Tegma yangi. Yangisi kelganda. Mirshaga hammada shu yana tegmagan. Yana shetda Mirshakar ana bo'ladi, aktual bo'ladi. Bu bolani sizlarga hammalariga tavsiya qilaman ko'rishdi. Nima deb qoldi? Ikkita holat bo'lardi deb qoldi. Ya'ni tegma u yangi. Tegma o'zi eskirib ketgan. Ben kim kurgan? Ben kurgan. Biz oynaga közler ki bor doska ki yozas ki burdu kızıl koyardı közler. Hatuçay mı aslında? Hatuçay mı? 5 de gerç bor da premier da. Biz samolyot çalaya sardık anam. Prabellardan, numalardan samolyot çalaya sarıp. Uxtucun özünü yıkıya düşünmezdi. Hatuçay mı aslında? Çünkü zavuçta olup, numa şu ekhen dersinden numa koyuyordu bize. Bu narsa hozir endi masalan biz yana kelyapti shu narsaga. Bitta narsani tushunishimiz kerak, rostdan oldin boshqacha hayot bo'lgan, boshqa narsalarga ishonishgan, boshqa narsalar bilan yashashgan. Hozir shunga kelyapsiz siz lekin. Informatikamiz hali uzoq va direktorlarimiz har doim o'sha paytdagi kampirlar,
boboylar, çollar, amakilar, xolalar. O'lib ketsa keyin yaxshi bo'lar. Ular ani qilib qo'ymaydi. Ular o'quvchilar, o'qituvchilar har doim ulardan haligilar pastroq odamlar-ku. Ular o'qituvchi bilan maslahatlashmaydi, direktorni gapini qiladi, iloji yo'q. O'qituvchilar ham bo'lishi mumkin, hozirgi kunda o'qituvchilar bo'lishi mumkin. Qanaqadir prodvinutiy ularda o'zining fikri bo'lishi mumkin, lekin direktorlar hali qarida. Direktorlar qari. Ta'lim yo'nalishini, palonchi pustonchilari qari bo'lishi mumkin. Men bilaman, turizm, sport rivojlantirish sohasida misol uchun viloyatimizda hokimiyatda bolalar bor, men tengi bolalar Amerikada o'qib kelgan. Bularda kelgan payti, taku prezidentimiz qarab, "Maldo chelovek, Mekkelingani" deb, masalan, hokimga yoniga maslahatchi boshqa qilib qo'yib qo'ygan. Shunaqa narsa rivojlansa, misol uchun yoshlar ko'proq joy berilsa, o'sha ta'limda, boshqa narsada, mana bunaqa bolalar bor. Elementarni misol, Teacher Azam. Reklama ketdi, mana shunga tiqildi. Ingliz tili kursi bor uni, ingliz tili kursi qanaqa qilgan onlayn. Uni kursi serial. Ya'ni bitta sinfda o'qituvchi bor, serial qilib amerikanski maktab tiqiganda, darslari, mana shu onlayn kurslari bu prosta serial. Serial ichida har xil personajlar bor. Boya klip qo'yib berdim-ku. Klipda kim ko'rdi? Studentski maktab. Jigalak, ochkilik. Ha, ana shu uni serialidan, ya'ni kursidan. Mana shunaqa bolalarni hozir nima xalaqit beryapti? Bizda ta'lim sohasiga chaqirishga. Menimcha oliy ma'lumoti yo'qligi bo'lsa kerak. Birinchi o'chirtda teacherda IELTS va oliy ma'lumoti yo'q. Ingliz tili o'qituvchisimi? Lekin o'qituvchi sifatida u geniy. Nima xalaqit beryapti? Uni ana shu jalb qilib, ta'lim sohasiga maktablarga chaqirishga, misol uchun bir oyda misol uchun bitta maktabga. Bizning maktabimizda Mr. Kevin bo'lardi. Biz haligacha eslaymiz va har ingliz tilida gapirganimda o'sha Mr. Kevin ko'z oldimdan o'tib ketadi, borku, mendan rozi bo'ldim ish qilib deb. U pitsa qilib bergan bizga ingliz tili o'qituvchimiz. Ana shunaqa, ya'ni novshistvo yetishmayapti-da. Novshistvodan ham 30 ta bolaga Mr. Kevin'ga o'xshab mehr berish kerak avval. Presti ham nauchitchi ochiq vajnada. Oylik ham berish kerak istak normal. Ha. To'g'risi yaxshi tema. Да. Yaxshi tema. Misol uchun как со стороны преподавателя сказал, на самом деле актуально, согласен. Juda. Nimagaki, mana misol uchun meni ayam o'qituvchilari. Mana ham ular o'qituvchi. Mani ham. Seriozno? Да, да, у меня. Мне 20 лет стаж мам. Так, qaraylar. Misol uchun ayollar necha marta zadacha номер 1 bo'lgan sinfni kraskalatishim kerak. Sınıf rahbar prosta 1 million qo'shib oladi, o'shaning uchun sinfni kraskalatish kerak. Parda qilish kerak sinfga. Gul qilish kerak sinfga. Ana o'qituvchi o'zini kak oxirgi zvinoday his qiladi-da. Mana shu ana bo'lib bosaverib oxirgi zvinoday his qiladi. Endi unaqa tizimlarda situatsiya qanday? Надо искать крайнего, слабого и перезадачить. Вот они, он старший директор. Manga zavodga kelib aytadi, boqa deydi. Ishda ma'lumlarga bo'lib beraman. Это глобальная тема. Поэтому hozir odamlar nima qilyapti? Individualni bolalarni частный школага берет. Qo'shimcha darslarga, частный школага берет. Частный школага берет. Это полезно, эффективно, тырсын болганы. Да. Шундай. Mantiq bor shu yerda. Ja bo'lmasa, Rossiyaga o'p keldi, absenter o'zi joylashtirib qo'yadi Rossiyskiy universitetlarga. Кстати, xolosa. Hozir qarang, qayerda chet o'qib tayyorlaylar oldindan ballangizga osonroq bo'lsin. Chet tilda o'qishonsanmi hozir? Oldin chet tilda o'qiyapti desa, onasi bular tug'ilmagan chaqaloqni yerga berib yuborardi, bor. Vaz to'xting o'g'li. Ha. Vau derdi. Hozirni ko'rsatdi. Qani, studentcha pischa aytibdi koridorda. Hozir qayerda o'qish onson? И материально, то есть финансово. И морально. И талым я мягче. Да, и талым я мягче. Кайф рукса была в Москве. Москва, да, Питер, да. Моё же вызов, вот рукорный. Да, не обкалю рукорный. Купля кишля белимиды. Купчили для белимиды, что Москва, да, и шля укуш. Это уйдет, это Геркулес случайно выглядит. С января этого года. Теперь многие поймут, узнают. Потому что студенты для Гахайота облегчили. Студентлерге разрешение беришти. Документ кылышты. РВП беришепти. И теперь только поймут пацаны, что да. Студент булсам мал пул төлөбөйм, студент булсам мага еңгилигилер бар. Да. Вот это теперь пойдет. То есть
Menimcha student bo'lish patent to'lashdan vaqtliroqdir shekilli baribir. Ranchin yo'q, nima deb? Endi student bo'lib yashash bu boshqacha hayotda baribir. Yashash kerak. Любой odam student bo'lib yashab ko'rish kerak. Bu baribir o'zgacha nima? Как минимум общежитие sizga o'rgatadi. O'zgacha dunyo bilan kelishni. Kommunikatsiya qilishni dunyo bilan. Kommunikatsiya qilishni. Qayerga nima chiqish? Böyle majoyib suhbat bo'ldi. Hammaga rahmat sizlarga ham. Sizlarga rahmat kelganlaringizga. Da. Bu stolimiz eniga ham, buyiga ham kengayersin. Safimizga ko'proq odamlar qo'shilsin. Maza qilib faqat xursandchiliklarda to'yda, Iskandarni to'yida ko'rishaylik. Abbos. Abbos to'yida ko'rishaylik. Yo'q, to'y bo'lsin, xursandchilik bo'lsin, urush bo'lmasin. Katta bo'lsin to'y. Da. Bolasini sikka bilan. Lamp tiqib o'rgunacha. Hozir lamga to'y qilib bo'ladi. Bo'ladi. Siz boshlang. Siz appetitingizni kamroq qiladi. Yes, ya taksi. Nech kishilik qilasiz? Yo'q, xotinni olib ketaman onasini sizga. Gavay orollariga. Hozir mana shu gapingizdan keyin Instagram'ni qo'yib qo'yinglar va Instagram. Tiling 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 yangacha Instagram pasportim bordi. Hech qayerga chakmayman. Suratlarni chakmayman, ora berishdi. Suratlarni qasam. Хукетке кетиш керек Таиланд либо Камбоджа. Ну, кстати, зур жоқ. Камбоджада самый дешёвый этот, говорят. Пхукет. Давлатта болды Искандар. Пхукет. Пхукет да хрена. Да хрена. Неге больше всех Кыргызстан исте қалды? Тожикстан була. Саммассыздар ме, хурметте мекендештер деп келди. Maza qildik. Kстати, Moskva top 8-ta shaharga kiradi, eng katta megapolislarga. Eng qimmat megapolislardan ham top 8-tasiga kiradi. Da. Unda Toshkent top 5 ekan, Moskvadan qimmatroq bo'lgani uchun. Vay. Auf. Paskins. Auf. Ne, Jennifer Lopez. Familiyam James Bond. Tug'ilgan kunim все семёрки. Шапка Лора Пиано. Какая Лора? Да. West. What is best? Я Yo, mana shu odamlar nima deydi? Ana shu bitta jonli. Ya, brat, men jonli aytgich emas, umuman. Men na efir, na boshqa, u nima kan? Montajdalik qoras, minus ham qoras. Ha, deb qo'y. Karaoke da o'tgan kuni men ko'rdim, ha. Uji Sastarani siz endi babi ekranga qarashmi, men odamlarga qarab karaoke bo'lish kerak-da. Bu pulni beringlar demoqchi. Ya, pulda masu. Karaoke kunda shu kuni zo'r bo'ldi lekin. Men после того, как ты спел, мы это маша, купи поймам этот микрофон. Вот, вот, а наша тема. Обязательно поставлю сюда. Кстати, корейцы пиздец караокени яхшы көрә, билар бу. Да. Такие отморозки, блядь, корейцы борка, блядь, ичип алып такой, блядь. Кожрат атты. У пиздец отморозок экен, блядь. Вот вообще я могу сказать, ты сам не поешь, а когда один хотя бы едешь, прям бір хуй в органическом едем, и чинг закинул. Вот так сейчас дашу лайк там. Мана пиздец бақырамасыз. Не, айтама, айтама. Мен душта, а он айтама. Сіля мачалканы микрофон қорасыла, да? Пас кетмейма, бұласыла. Не бөлчен душта. Душта умуман балау калачы. Не, душта он свобода. Димаш Кудайберген барку, ипеч алмайды алдында мен душта. Серьёзно? Шундан ам больше скриминг мы. А? Сиз бакырышын айтып сонун бе? Я ану енди прикол айтып ордум. Анакы борду. Я сейчас он вернулся. Loving you is a losing you. Вот душта ж мен шуну айтаман. А. Эле керекле жой мана айтылган кошуп коюп ориле дедик уша. Duncan Lawrence. Да. Arcade ашуласы. Вот мен душта рэп мас канакадыр. Сизге омат. O'ylaymanki, O'zbekistonda nomer 1 reper bo'lasiz, men bunga ishonaman. Chunki siz уже долго к этому идёшь-da. Уже топтасыз. Omad dizi bersin. Iskandar, sizga faqat uylanish tilab qolaman. Bo'l, uylaning bo'lingni. Mashhurda bo'l, sizga uspeh. Shunaqa, do'stlar, hammalarga shu o'ylagan niyatingizga yetishingizni tilab qolamiz va biz o'zimiz nomimizda hamma bilan qayta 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 qayta